Çünkü biz mental ne kadar bakalı adamız değil mi herhalde? Uçaz kemere maşin alıp uygundan ki orzu yüzü giyildi. Ben ahırgı 10 yıl içi de, ben bu başımda 1 milyon dolardan köpülü tiki vardı. TikTok'a kras bitti. Bittası oturadı ama domla yoksa bir balıdan eti verirdi. Kim kurslardan satadı. Bittası 100 milyon işledi bana. O pulu işletmesiz. Ama gerek var onu işlem. Yaxşı yer bulmak için bulsaydım pul buluş gerekti. Assalomu alaykum O'zbekiston. Bugun biz bizning komandamiz bilan Turkiyaning Istanbul shahriga yetib keldik. Va bu joyda yangi o'zbek millioneri Ixtiyor Do'smetov bilan intervyuni olishga ahd qildik. Kim ular deb so'rasangiz, ular biznes trener, coach va bu yerda bugun ularning uylarini ko'rdik, yaxtada uchdik, ofislarini tomosha qildik, info biznes haqida gaplashdik, Ozodbek Nazarbekov bilan o'tgan yo'llari haqida gaplashdik, qiziq voqealarni aytib berdilar va bu loyihani oxirida tanlov o'tkazib yubordilar. Do'stlar, sizlarga savol tug'ilishi mumkin. Jahongir, infobiznes bu mana bunaqa narsa yoki infobiznesda mashiniklar degan gaplar bo'lishi mumkin va shu gapingizga qisman qo'shilaman. Sababi haqiqatan ham shubha bor. Men ham ishonmaydigan odamman, kurslarni sota olmayman. Lekin infobiznes kimdo? Biznes tarafdan qaraydigan bo'lsak, bu juda ham ko'p pul aylanadigan narsa. Juda ham katta pul ishlashadi bu odamlar. Shuning uchun O'zbekistonni eng taniqli, eng boy shu biznes trenerlari bilan uchrashib, suhbat qurib, hammasini bilib oldim. Sizlar uchun loyihani tayyorladik. Ozgina Istanbulda ham sayr qilishga uspet qildik. O'ylaymanki, bu video sizlarga foydali bo'ladi. Like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlayverasizlar va albatta infobiznes va bu loyiha haqida bu video tagida YouTube'da izohlaringizni, fikrlaringizni qoldiringlar. Menga juda ham qiziq bo'ladi. O'shaning uchun loyihani ko'p gapirmay boshladik. Like, obuna bo'linglar. İstanbul, Özbekistanlı ile ketto. Dostlar, ben Ixtiyor Do'smetov. İstanbul şehrindeki ofislerine geldik. Ha kurşamızı, ofislerini kuramızı, biznesler hakkında gaplaşamızı ve ne demek İstanbul'da işlerini yani bilip olamızı ketto. Ixtiyor aka, assalamu alaikum. Aleykümselam. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Qalaysiz? Xo'r, xursandman sizni Istanbulga. Zo'r kutib oldingiz. Rahmat. Rahmat, juda xursand bo'ldim hisobim. Qani ketdik. Bu qayerda biz hozir mana ofisingiz yotdimi? Ha, bu Astoria, da, Astoria Kempinski binosi. Siz yaxshiroq tushunishingiz uchun qattaligimizni. Mana mantiqqa qarasangiz bilasiz. Mana Istanbul ish markazi. Bu vid zo'r ekan-a? Da. Vid zo'r. Bu tushunishim bo'yicha mana Moskvada Moskva City, Toshkent Toshkent City bo'lsa, bu yerda shuna qaror rayon ish markazi butun Istanbul shotga keladi. Biznes markazi. Biznes markazi. Dam olishmaydi bu yerda ishlashadi. Eng katta kompaniyalar Istanbuldagi mana shu joyda. Boshqa joylarda ham bor tabiiy, lekin bu yerda ish markazi deb bir qaraladigan joy. Vot. Juda yaxshi joyda ekan. Ketdik ofisga. Qani marhamat. Bu bizning ofisimiz. Vot, hamma mehmonlarimiz shu yerda kutamiz. Yomon emas, yomon emas. Hamma vidlarni rahmat. Vidlar dahshat ekan Ixtiyor aka. Tanishtiringmi? Tanishtiring. Men bilasiz kofe yaxshi ko'rishim. Sezdingizmi, sezmadingizmi? Rosa gapirdingiz kofeni. Kofe, kofe, kofe. O'sha uchun mana special mana bunaqa olib kelib qo'yganman. Именно turetskiy kofe damlaydigan. Вот. Bu har doim turk choyi bizda tayyor turadi mehmonlar uchun. Bu yerda endi idish savoli boshqa. Bu yerda plitalarimiz bor, bu yerda xolodilnigimiz bor. Hozir ko'rsatib beradim. Bemalol. Bemalol. Suv turadi deb o'tdi masalan. Переговор uchun. Да, да. Переговор uchun suv turadi. Так, вот такой мини библиотекамиз бор. Ixtiyor aka, bugun bizni sizni ko'zingiz bilan Istanbulni ko'ramiz. Bu такой Istanbul, chiroyli Istanbul, qimmat Istanbul, elitni mana shunaqa biznes qilishlari bilan, hayotlari bilan, xarajatlari plus minusi bilmagan odamlar uchun.
o'zingizni qisqa tanishtiring. Men eslatib o'taman, qattan sizni taniganman. Xurshid To'rayevdan intervyu olganimda 2-3 marta siz haqingizda aytganlar. O'shanda уже men ham javob qo'yib, yetarli razrabotkaga siz olganmiz. Material qilamiz deb. Rahmat. O'zingiz haqingizda qisqa nima bizneslaringiz bor, nima pul olib keladi, nima bilan hozir shug'ullanasiz? Bilmagan odamlar uchun. Xo'p, men aktivni shug'ullanadiganim bu coaching bilan shug'ullanaman. Mana shu Xurshid To'rayevga o'xshagan tadbirkorlarni shaxsiy brendi va shaxsiy rivojlanish bilan shug'ullanaman. To есть konsultirует qilaman. Yillar davomida. Вот, bu mana eng aktiv hozirgi pul topadigan narsam. Lekin undan boshqa passiv joylarim bor. Ya'ni nedvijimost o'rganyapman. Hozir Almatada 7 ta kommersiya obyektim bor. Deyarli ko'pisi BI grupga tegishli. Ular nima qiladi deydigan bo'lsangiz, uni o'rganyapman hozir. Ya'ni investitsiya kiritayapman, o'sha investitsiya oqlanib, как бы passivniy доход bo'ladi. Ya'ni o'zingiz mana sarmoya kiritdingiz, investitsiya taxminan 5 million dollarga bo'ladi deb aytasiz. Taxminan, da. 5 million dollar. 5 million dollar. Necha pul olib keladi u hozir? Paqa olib kelmaydi. Mana endi boshlayapti. Ya'ni 2016-yildan beri o'zini endi yopdi. Ya'ni o'zini pulini o'zi chiqardi. Endi hammasi meniki bo'ldi. Endi 5 million meniki bo'ldi rostdan. Tushundingizmi? Endi men xohlasam sotaman, xohlasam uni yana 5 yillik kontrakt bilan yoki 6 yillik kontrakt bilan yana prebil olib keladi. Taxminan bir oyda 100 ming dollargacha pul keladi, da. Ya'ni passiv, passiv daromad kelishingiz bor. Da. Xo'p, undan tashqari mana Minix klubingiz bor. Minix klubim bor. Undan tashqari, mana shu aktivni coachingim. Odamlarni o'qitish bilan shug'ullanasiz, ya'ni murabbiylik, biznes trenerlik, da. Coaching, har xil bu narsani gapirsa bo'ladi. Masalan, uchun oddiy qilib aytganda, siz mana Rossiyada Andrey Parabellum boshqalar bo'lsa, siz O'zbekistonda endi Andrey Parabellumlar ko'proq infobiznes bilan shug'ullanishgan, то есть o'sha materialni qisqa qilib, dostupni qilib berish, ya'ni sotish bilan shug'ullangan. Menda unaqa emas. Menda nastavnichestvo deymiz-ku, mentorlik deymiz-ku, o'shanaqa. Ya'ni men o'zim qanaqa qiynalib qotdi bo'lgan bo'lsam, mana hayotimda qanaqa kardinalni o'zgarishlar qilgan bo'lsam, umuman men odamni yaxshi o'rganganman-da. Tushunasizmi? Любой tadbirkor kelsa, tabiiy men undan boy emasman. Masalan, men unga biznes qilishni ham o'rgata olmayman. Men unga qanaqa tizimli yashashni o'rgataman. Ya'ni чтобы faqat pul topmasin-da, hamma sferasi yaxshi bo'lsin. Dangal savol beraman, mana Xurshid To'rayev qanaqa zapros bilan kelganlar, hamma narsalari bor. Xurshid To'rayevga juda qiziq bo'lgan. Xurshid To'rayevni birinchi o'rtoqlari kelgan. O'shanda menga aytganlarki, mana bitta juda millioner, multimillioner o'rtog'im bor. O'shalar so'radilar, men nima uchun ularga borishim kerak deb. Qarang, mana ham xuddi shu savol tug'iladi. Nima uchun men aytyapman? Kim pul to'lab? Da. Kim men aytganman? Xo'p, o'sha o'rtog'ingizga borib ayting. Bundan keyin nima qiladilar deganman bo'ldi. Keyin Toshkentga Mix prezentatsiyasiga borsam, Xurshid To'rayev kelib turibdilar. Bo'ldi, men Mix a'zoman deb. Ya'ni bu nima degani desangiz, bu odam xohlaganicha finansiy yutuqqa erishishi mumkin-da, a problema nimada desangiz, undan keyin nima qilishni bilmaydi. Misol uchun hozir men sizdan 1 yillik rejangizni so'rasam, skoreysiz siz aytib bera olmaysiz. Skoreysiz. Ko'p tadbirkorlar bor, ko'p pul topaveradi, lekin nima qilishni bilmaydi. Ya'ni bundan keyin nima bo'ladi? Uje ko'p narsani qizig'i qolmaganda, uje erishib bo'lgan. O'sha Mercedes'ini oldi, uyini oldi, uylandi, tam uchastkasini oldi, boshqa qildi. Bundan keyin uje nima qilish kerak? Qayerga qarab yurish kerak? Degan joyiga kelganda menga keladi. Tushundingizmi? Reja qilish uchun hayotda butunlarga pul to'lashim shartmi men? Yo'q, reja qilishingiz uchun to'lashingiz shart emas. Rejani hamma o'zi quradi. Nima sizga realni kerakligini tushunish uchun kerak? Bu hamma tadbirkorlar, misol uchun ayniqsa millionni tepasiga chiqqanlarda biza nima deydi, biz o'zbekmiz-ku. Bizani orzuyimiz qatta tugaydi deyilgan bo'lsangiz, uchastka bilan mashina olib bo'lgandan keyin orzuyimiz tugaydi-da. Tushunasizmi? Aytganman, amerikanskiy mishta bor bo'lsa, bizda o'zbek mishtasi bu malib olish, yuqurish, to'y qilish. Misol uchun men hech qachon o'sha narsalarni orzu qilmaganman-da. A ko'pchilik misol uchun o'ylaydiki, vot uspexni, o'sha muvaffaqiyatni eng yuqori tochkasi bu zo'r deylik mashina bilan uyni bo'ylaydi-da. To'y. Yani. Da. Shunaqa deb o'ylaydi ko'pchilik, lekin u emas-da. U realni o'zini realizovat qilish. Ya'ni realni o'zini hayotda o'zini topish, hayotini o'zida topish, da. O'shanda baxtli bo'ladi. Bu... O'shanda ishi ham zo'r bo'ladi, qarang. Ishi ham zo'r bo'ladi, nimaga desangiz, qayerga yurishini biladi. Ya'ni magnitdek mana nimandir orzu qilgansiz, mana shu yoshingizgacha. O'sha orzu qilgan narsangiz bo'lganligi uchun ham hozir siz latifsiz-da. Tushundingizmi?
Lekin bu erişib bo'lganingiz sari sizda uje qaqqa qarab yurish bo'lmaganligi uchun siz uje qimillamaysiz. Uje mana shu komfortga o'rganasiz, uje bo'ldi. Tushundingizmi? Nimaga deganda sizni aniq nima xohlashingiz aniq emas-da. Tushundingizmi? Vot. Bu hammada problema. Ko'p odamlar endi men biznesmenlar bilan suhbat o'raman, ko'pincha. Ko'p yoshlar, o'sha yosh kattalar ham, katta biznesmenlar ham bir xillarda ma'lum keladi, deydi. Jahon ma o'zim topolmayman hayotda. Mana men ishimdan shug'ullanmayman, pul ishlayapman. Hamma narsam bor. O'zimni topgandek his qilmayapman. Nimaga unaqa? Qanday bu narsadan qanday o'zini odam topsa bo'ladi bu hayotda? Qarang. Men juda bitta kichkina analog bilan tushuntirib beraman-da sizga. Vot yosh bolani tasavvur qiling. Bitta o'yinchoq olib keldingiz, ha? Nechi kun o'ynaydi deb o'ylaysiz o'shani? Bir-ikki kun o'ynaydi. Nimaga otib yubordim? Zerikadi. Qatim shuni uje kerak emas. Endi unga nima kerak? Qiziq. Boshqa o'yinchoq kerak. Boshqa o'yinchoq kerak. Tushunasizmi? Biz siz ham mana o'sha yosh bolamiz. Просто kattaroq yoshdamiz просто. Tushunasizmi? Hamma o'sha biznesini qiladi, boshqa qiladi-ku. Bu ko'pchilik ta'omiydi. Hozir men gapirayapman-ku, lekin ko'pchilik ta'omiydi. Lekin rostdan o'zidan so'raydigan bo'lsa, bo'ldi, u uje erishgan narsasini zerikib bo'ldi u. Endi bundan buyog'iga qimillashi uchun smysl kerak. Ya'ni bitta mantiq bo'lish kerak. O'sha mantiqini topmaguncha odam qimillamaydi. To'y boyimaydi ham dash. Tushunasizmi? Misol uchun o'sha Xurshidni misolida aytadigan bo'lsak, Xurshidda eng asosiy narsa bu biznes bo'lmagan. Pulni ham topdi, hamma narsani topdi, bu uje qaqqa yurish bilmay qoldi. Keyin biz Samarqandga borganimizda men X bilan o'shanda aytdiki, "Men sizdan zo'r narsa oldim." Nima, men nima qilib bera oldim sizga dedim-da. O'sha paytda aytdiki, "Men butun hayotimni zo'r qilib oldim" dedilar. Ya'ni po porядку qilib oldim, ya'ni hammasi tartibda hozir. Oldin pul topib yurardik, nima uchun pul topayotganimizni bilmasdik. Biz uyga kelmasdik, bolamizni ham ko'rmasdik, xotinimizni ham ko'rmasdik. Hozir hammasi bor deydi. Xotinimni ham ko'raman, bolamni ham ko'raman, biznes ham zo'r. I, между прочим, zo'r bo'lganda o'sadi. Nimaga deganda boshda porядка bor-da uje, tushunasizmi? Boshda porядка bo'lgandan keyin uni boshqarish oson-da. Ko'pchilikda mana qanaqa bo'ladi. O'zi ham bilmaydi, shuning uchun ham ko'p katta pul topganlar ko'proq yomon yo'lga kirib ketadi. Misol uchun, narkotik bo'lishi mumkin yoki kimlardir bor, o'zini osib qo'yadi, xudo asrasin va hokazo. Bu rostdan, bu ko'pchilikda shunaqa bo'ladi. Salimdo, aylanib gaplashaylik, qarayman. Men nima demoqchiman? Men ko'p boy odamlar taniyman. Siz ham tanishingiz kerak bular, taniyman. 90% bebaxt. Da. Baxtli masxana. Da. Kimdir ichadi, kimdir xafa hayotdan, bo'lmasa boy, super badavlat. Ну, hech nima qizmas, bundoq qaraydi. Bilmayman. Nimaga? Mana sababi ham shunda-da. Misol uchun pulni yoki o'sha biznesni-da, o'sha millionli narsalarni baxtni bilgani uchun shunaqa bo'ladi. Biz yoshligimizdan biz ko'rgan o'sha muvaffaqiyatli odamlar bor-ku, biz ulardan ko'chirma qilamiz-da har doim. Значит, sen muvaffaqiyatli bo'lishing uchun, sanda zo'r mashinang bo'lish kerak, uchastkang bo'lishi kerak. Nima baxtli bo'lasan deb o'ylaymiz. O'ylaymiz. Na samom deli unaqa emas. Yo meni ko'rdingizmi lyuksli mashinani? Ko'rmadingiz. Потому что menga kerak emas. Menga lyuks voditel bilan mashina bo'lgani yaxshi. Tushunasizmi menga? Bu gapirayotganingizda kuch bor. Lekin meni fikrim bo'yicha shaxsan pul ham baxt olib keladi. Yo, bu albatta kerak. Misolingizni tuzataman desiz, doktorda pul. O'zbotga boraman desiz, pul, ovqat yeyman desiz, pul. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Qarang, men sizga o'sha mantiqini aytib beraman. Misol uchun sizni pulingiz rosa ko'pdi, tasavvur qiling. No, deylik, tuzalmaydigan kasallik bilan kasalsiz. Uje pulli bo'ldi, hech qanaqa o'rni yo'q. Misol uchun. Lekin teskarisi, smotring. Misol uchun rosa sog'lomsiz-da, lekin pulingiz ham yo'q. Bu ham baxtsizlik-da. Tushunasizmi? O'shaning uchun hamma narsa balansirovanda bo'lish kerak. Bu balansda bo'lish uchun odam hayotini boshqarish kerak. Ya'ni life managementni yaxshi tushunish kerak. Tushunasizmi? Nimaga shu hammasini so'radim? Oddiy qilib aytganda shu life management bo'yicha O'zbekistonda eng taniqli, eng boy biznes trenerlardan birisiz. To'g'rimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Do'stlar, mana bizi bu haqida siz bilan hali gaplashamiz. Ko'plar har xil atnashishni qiladi bunga. Bir xil yoqtirmaydi va bu mashinik deydi. Bir xil aytadi, gap yo'q-da, men o'rgandim deydi. Siz kimdir mashinik deganda nima his etasiz? Yo, menga ta'sir qilmaydi. Chunki agar siz rostdan shunaqa o'yingiz bo'lsa, masalan, yomon o'yingiz bo'lsa, u sizga ta'sir qilishi mumkin edi. Masalan, negativ ta'sir qilishi mumkin. Endi bitta gapda, masalan, bunaqa katta summadagi pulni, masalan, mana auditoriyam mashinikka to'lamaydi-da. Tushunasizmi?
Bu birinchidan, ikkinchidan ular ham biladi kim bilan ishlash kerak i kim realni muammoni hal qila oladi. Shuning uchun eta normalda. To есть misol hali ko'p narsaga erishmagan odamdan chiqadi-da bu narsa. Yoki rostdan baxtsiz odamdan chiqadi. Do'stlar, nimaga bu videoni olishga ahd qildim? Har xil odamlar bilan mana prebivkaga chiqadi, xo'y intervyular olaman. Kriptomillioner, biznes trener, ko'chani odamlari, biznesmenlar. Nima demoqchiman? Mana biznes trenerlarni ham ko'plar yomon ko'radiganlar bor. Lekin bu biznes va bu katta pul olib keladi. Va albatta sizlar uchun O'zbekistonda eng boy va eng taniqli shunaqa biznes treneri ommaga olib chiqay dedim, gaplashay dedim. Qancha pul topadilar? Qanaqa pluslari bor, minuslari bor, nimaga Istanbul va hokazo. O'shaning uchun harakat uchun like va kommentariyda qo'llab-quvvatlaringlar. Qani aylanamiz ham dedik. Aylanamiz. Bu remont bilan olganmiz ofisni? Yo'q, bu remontsiz nol olganmiz. Bir to'rt marta remontdan keyin menga yoqdi. To'rt marta remont qildingiz. Buni hammasi Zulfiqor qildi. Nech pul tikdingiz bu remontiga? Xo'p. Vidlar lekin bomba, vidlar. Keling Zulfiqor o'zidan so'raylik. Zulfiqor, nech pul ketdi remontga? Bu obshe remontimizga 25 ming dollar. 25 ming. 25 ming dollar. Zulfiqor aka, ixtiyor dokumentif yordamchilari. Ofisga nech pul to'laysiz? Bir yilda где-то bir 30 ming dollar chiqadi-da. Bir yilda 30 ming dollar. 25 ming dollar remontga. Nima qilasiz Istanbulda ofis olib, agar o'zbekistonliklar bilan ishlasangiz, o'zbek tilida gapiradigan biznesmenlar bilan tushunish bo'yicha Turkiyada biznes olib bormaysiz? Yo'q, bu yerda biznesim yo'q. Qarang. Birinchidan bir yilda 200 ta odam keladi, приблизительно. Xo'p. 200 ta odam keladi, endi 200 ta odam qayerda kutasiz? Ofisingiz bo'lishga endi ham kutasiz? Yo, men endi o'zim Toshkentda emasman-ku. Tushunasizmi? Yo, nimaga Toshkentda emas ofisni? Aynan Istanbulda. Chunki men aytdim-ku, men o'sha bir 50 yoshimgacha rejam bor, har xil davlatda yashash. Men hozir 4-chi davlatda yashayapman. Bu rejaga nalogdan qochib kirmaydimi? Yo'q, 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 bunaqa narsa. Bizda hamma narsa to'langan, hamma narsa yaxshi, da, xudoga shukr. Unga emas. Yo'q, unga emas. Bu Istanbulda bu ofis qilgan bo'lsam, ertaga misol uchun xudo xolisa Dubayga borsam, u yerda ham baribir bo'ladi bu. Bu ham qolaveradi, u ham bo'laveradi. Tushunasizmi? Вот. Endi mehmon kelgandan keyin, tim bo'li, misol uchun o'sha millioner o'quvchilar kelgandan keyin, bir yilda 4 marta, 5 marta kelib ketadi. Misol. A ularni choy beradigan joyingiz, bemalol gaplashadigan joyingiz bo'lishi kerak. Kutib olib chiqib. Bu joyda nafaqat o'zbek biznesmenlar, misol uchun, turk kompaniyalari ham keladi qaysidir masalalar bo'yicha. A ular uchun obязательно joy bo'lishi kerak. Misol uchun men uyimga olib kela olmayman, u joyda oilam bor. Вот. Shuning uchun shu yerda shu. Bu mening xonam. Aha. Вот. Bu asosiy ish o'rnim. Konsultatsiyalar, onlayn konsultatsiyalar bu yerda bo'ladi. Bu yerda biznes uchrashuvlar bo'ladi. Yo'qda mehmonlar bu biznes uchrashuvi. Bu mani uborning men. Aa, uborning. Вот. Yashaysan bo'lar ekan-da bu yerda. Ha, bemalol yashayverasiz bu yerda. Xolasiz yashayverasiz. Ha. Shunaqa. Bu garderob. Aa, tak. Bu yerda asosan o'sha darsliklarni, boshqalarni bemalol ko'radigan joyim katta ekranda. Bu yerda biznes perigovor bo'ladigan joy. Bu mani ish o'rnim. Bu mani bibliotekam. Nima ishlar qilasiz bu yerda? Bu yerda в основном onlayn savishchaniya komanda bilan. Men bitta kitob bilaman. Men bitta mana birinchi ko'z tushgan narsa doppa ixtiyoriga. U intervyu uchun qo'yib qo'ydim chiroyli qilib. Sovg'a. Sovg'a. Sovg'ami? Kelib ko'ramiz. Qani. Yarashdimi? Qarang, ixtiyor aka, mana bitta mana har xil kitoblarni ko'ryapman. Endi ko'zim tushgani Qur'oni Karim. Bu video uchun qo'yib qo'ydingizmi yoki o'qiysizmi? Bu tarjimasi. Buni o'qishni boshladim. Вот уже bu dunyoviy kitoblardan chiqdi. Men misol uchun ko'p kitob o'qimayman. Lekin sizni juda ham ko'p kitoblarni ko'ryapman. Rostda nima o'qiysiz? Bu hali kam bir interyer uchun qo'yilgan kitoblar. Yo'q, yo'q. Bularning hammasi mani mavzuim bo'yicha. Da? Da. Qaysi eng yaxshi ko'rgan kitobingiz? Xo'p, bu yerda ko'pda. Mana hozir misol uchun men Dirilish o'qiyapman, Lev Tolstoyni turkcha tarjimasi. Ham turk tili yaxshi bo'lyapti, ham adabiy kitobda. Parallelni o'qilayotgan kitoblar. Вот. Bu hammasi anaqa, o'zining o'rni bor hammasini. Вот. Boya kafeda o'tirdik, tushlik qildik. Turkcha zo'r gapirar ekansiz. Ko'p vaqt ketdimi turkchani o'rganishga? 2,5 yilda. 2,5 yil. 2,5 yil bo'lgan bo'lsa kelganimga o'shanda. Sababi ko'p aytadi-da, mana bizani tilli o'zbek tili bilan o'xshash, lekin men turklarning gapini eshitaman, hammasini tushunmayman, bitta ikki so'z tushunib qolishim mumkin bo'ldi. Tak, menimcha bu yerda sal qanday o'rganyapsiz turklarni? Gaplashibmi, eshitibmi? O'sha pandemiya paytida men operatorim, o'sha Burak bor. O'sha Burak turk-da endi.
o'sha gapiraverib 3 oy ichida sayratib yubordi odamni. Men tushunmasdim de, chiroq deydi, mikrofon deydi, bir narsa deydi, a bular hammasini turkchasini bilmasam-mi? Qiynavordim. Qiynavordi rostdan, lekin zo'r bo'ldi de. Oxiri gapirib ketdingiz. Oxiri gapirdim. Ham turkcha aytayin do'stlar, assalomu alaykum. O'zbekiston. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bilishim bo'yicha taniqli oldin ashulachi Ozodbek Nazarbekov hozirda madaniyat vazirligi. Madaniyat vazirligini vazirlari. Ministr. Ministr. Oddiy qilib aytganda, ularning qo'llarida 10 yil ishlagansiz. Ishlaganman. 10 yil. O'sha paytda Ozodbek Nazarbekov hech kim uchun sir emas, eng taniqli bir artistlardan bo'lganlar, eng ko'p konsert beradigan artist bo'lganlar va eng ko'p pul topgan artist bo'lganlar. Bu yerda ma'lumki hech kim sportlashib ham o'tirmaydi. Siz o'sha paytda qo'llarida ishlagansiz. Qanday ularni qo'llariga tushgansiz? Shundan boshlaydim. Men o'zim qidirganman. Men qidirganman, fanat bo'lganman o'zim. Shunaqa qilib o'sha oshxonada ishlab yurgan paytimda, men necha yosh edim o'sha paytda? 14-15 yosh bola edim o'sha paytda. Men so'rab yurardim-da, qayerdan topsa bo'lar ekan uylarini deb. O'sha yerda bitta odam aytib qo'yganlar. A meni ukam-ku, ana palonchi metroga borasan, Hamza metroga, o'sha yerdan Ozod qatta turadi deb so'rasang, hamma aytadi deb aytishgan-da menga. Borib rosa qidirganman-da. Shunaqa qidirib-qidirib xullas topganman. Topib 3 kun o'sha yerda mahallalarda o'tirib kutganman. Vot. Shunaqa 4-chi kuni oxiri topib, undan keyin aytganman, men mana shunaqa san'atga qiziqaman. Men ashulachi emasman, boshqa emasman, lekin mana shu narsani bir biznes sifatida o'rganmoqchiman. U necha yosh edi? Где-то bir 15 yosh bo'lsa kerak, 16 yosh. To'xtang, 16 yoshsiz. Da. Toshkentga endi ko'chib keldik Qozog'istondan, to'g'rimi? Yo'q, men 4-chi sinfimda kelganman. A, 4-chi sinfda keldingiz. Men 6-chi sinfimdan beri biznesdaman o'zi. Xo'p. 6-chi sinfimdan beri ishlaymanda o'zi. Vot, shunaqa qilib, u payt как раз o'sha maktabni tugatayotgan paytim edi. Endi-endi ana kollejga endi kiradigan payt edi. Shunaqa qilib bordim, xullas kollejga ham kirdim, bularga shogirdlikka ham tushdim. Keling, mana shu paytda mening fikrim bo'yicha eng qiyin paytda, mana shunaqa tanishish, ishga kirish, umuman tanimaydigan inson, umuman tanimaydi. Uje taniqli inson. Da. Ko'p odamlar ularning qo'lida ishlamoqchi u paytda. Da. Uylarning oldiga keldingiz. Da. Chiqib ketdilar. Da. To'g'rimi? Nima bo'lgan? Qanday aytib bering. Mahallada turibman. Uje 3 kun kutganman, charchaganman uje. 3 kun. 3 kun ketmasdan. 3 kun. Yo'q, ketganman, tabiiy. Uje rosa qo'rqdim. Har kuniga 3 kun podryad kutganman. Shuna 4-chi kuni bunda borsam, ertalab soat 11:00lamidi, shunaqa edi. Qarasam, uzoqdan o'xshatganman-da. Shunaqa borib oldilariga, ozgina orqalaridan yurganman. Mashinadan kelganlar. Yo'q, yo'q, shuna mahallada, prosta skameykada o'tirgan bo'lganlar bu. Shunaqa qilib borib o'zim tanishtirganman. Ozod aka deganman, eshitmaganlar. Bir 2 metr orqadaman. Ozod aka deganman, kimdir bunday qaradi. Bo'ldi, qarashlarini o'zida o'sha terlab ketganman o'sh. Endi tasavvur qiling, men qattiq yaxshi ko'rganman-da. Shunaqa qilib, ha, nima bo'ldi deganlar. Men ixtiyorman, sizni oldingizga keldim. Ha, nimaga kelding? A shogird tushmoqchi edim. Siz bilan birga ishlamoqchi edim. Mana shunaqa. Xo'p, nima qila olasan o'z qatta? Aman aytganman, men muzikalni o'qiganman, tam boshqa qilganman, lekin menga u ko'proq qiziq emas. Men mana shu show biznesni tushunmoqchiman deganman-da. Shunaqa qilib, qani yurchi ofisga deganlar. Ofisga kirib, ozgina 5-10 minutda gaplashganmiz. Shundan keyin menga aytganlar, hamma narsani so'ra bo'lgandan keyin aytganlar, bo'ldi, masjidga kelib, bizning ofisimiz masjid deganlar. Voy, endi o'sha kuni bayram bo'lganda men uchun. Borib adamlarga aytganman-da, mana shunaqa. A sani ishing bor-ku deganlar. Men hamma narsadan voz kechdim. Men bu yerda ishlayman-da. Nima ishingiz bor endi? Oshxonada ishlayapti-da. A, oshxonada. Voda, men ota-onam povar, bilasiz-ku. Siz ham oshxonada ishlayapsiz? Da. Men restoranni biznesi, men ipida ignasigacha bilaman-da, o'shanchun. Ozod aka o'shanda yo' deishi ham mumkin. Mumkin. Bunaqa keladigan odamlar ko'p edi. Da. Nimaga qaytganlar? Bilmadim, qanaqadir qiziqishim kattaligini sezganmilar, balkim-da. Vot. Endi men ham ubeditilni aytganman. Bu ham qanaqadir shansda baribir. Albatta, chunki ular shunaqa odamlarki, nima deydi, hech kimni ko'kragidan yetarmaydi. To есть kim kelsa ham, главное yaxshi bola bo'lsa bo'ldi. Shuning shunga qaralgan aslida. Vot. Keyin borishni boshladim. 2 yil men pul topmadim. Faqat ishladim. Qo'llar proyektlarni qilishni o'rgandim, qayerdan nech pul chiqadi, uni o'rgandim, nimani sotsa bo'ladi, uni o'rgandim. Qancha pul chiqarkan, qayerdan chiqarkan? Aslidan u paytlar tadbirlar bo'lganda, to'y bo'lganda, to'y yoki konsert bo'lganda. To'y katta biznes-a bamir. Katta biznes bo'lgan o'sha paytda. A narx bo'yicha Ozodga o'sha paytda birinchi o'rinda turganlarmi? Yo'q, yo'q. Kim birinchi o'rinda? Ha, aytib bering o'sha paytlarda qanaqa ekan? U paytlarda Yallami? Ha.
Oldinda, Rossiyaga ham borishadi, Qozog'istonga ham. Da. Eng menimcha anaqalar o'sha yilda Farhod aka, Farhod Karimovich bo'lsa kerak. Keyin. Вот. Ve keyin bilmayman. Nimaga deganda ko'pchilikni narxi deyarli yaqin. No, ozodiga to'pda edi-da, baba. Da, o'sha paytda endi chiqayotgan paytlar edi, hozir aytaman 2001 yil bo'lsa, u paytda to'pda emas edilar. 2005 yil to'pga chiqqanlar. Вот, o'sha 1-4 yillik qattiq mehnat bo'lganda biz uchun ham, biz o'zimiz ham shogird bo'lganmiz, ham o'sha biznesni tushunish boshlaganmiz, konsertlarni tushunish boshlaganmiz, bilet sotishni o'rganganmiz, pul topishni o'rganganmiz, xullas. Вот, ozgina to'pga chiqdilar, undan keyin hammamiz boyiganmiz keyin. Ne? Shuna qilib ulardan ko'p narsa o'rganganman-da, o'zi aslida. Mundo ana yetadi. 2 yil pul ishlamaganman qo'llar. Yo'q, umuman pul topmaganman. 2 yildan keyin uje ozotgan bo'ldi. Nimadir qo'lingizdan kelishni boshlaydi. Hop, o'shanda aytganlar 2000 so'm berishardi. Ozotgan emas, bu prodyuserlar. Ozotgan umuman pul masalasida aralashmasdi. 2000 so'm nima u? 2000 so'm приблизительно Yunusobodga borib kelardim, yonimda 500 so'm pul qolardi. Ha. Приблизительно. Hop, 2 yil o'tdi. Ozotga to'pga chiqdilar. Da. Necha pul edi konsertlari? Xo'p, konsertlar nech pul edi bilmayman, lekin eng topovoy konsertimiz bizda 30 kun bo'lgan Drujba Narodovda. 30 kun. Tasavvur qiling, bunaqa konsert menimcha hech kim qo'ymagan. Million dollardan oshiq pul olib keladi bu konsert. 30 kun. Endi 30 kun u bir necha million, ne to'sta million, конечно. Ya'ni Ozodbekga talab katta. Multimillioner desa ham bo'ladi ularni. Albatta. Ozodbekga sizga katta salom. Intervyuni kutib qolamiz. Mehmonga chaqirsangiz juda ham xursand bo'lamiz. O'zi men boshqa yoshdanman-ku. Endi men ularning ashxullarini eshitmayman, lekin yoshlikda men onam bilan bitta film ko'rganman. O'zbek film. Ko'zi ko'r ota-ona haqida, tam qizini to'yiga beradi. O'sha o'zitgan bitta ashxullasi bor. Yuragim ey, senga rahmat kelib ketdi. Yuragim ey, senga rahmat kelib ketdi. O'sha yoshida miyamni qolgan o'sha qandir qiyinchilik bo'lsa eshitsam takoy yig'lavorishlar shular. Вот. Shunday qilib 30 kunlab konsert berib tashirdilar. Da. Millionlab ishlab tashidilar. I dunyo bo'yicha kezilgan. Dunyo bo'yicha kezilgan. Siz nimaga javob berardingiz? Hamma narsaga. Вот, абсолютно. Nima bo'lsa ixtiyor deyman, birinchi. Yaqin yordamchilari bo'lgan. Albatta. Uzoqlashgan. Hamma narsa, даже ular bilan yurardingiz. Da. Ular bilan yurardim. Keyin uje katta shogird bo'lganimizdan keyin, где-то bir 2007-yilda edi, adashmasam. U paytlardan boshlab men vasonim ofisda qoladigan versiya bo'lgan. Ya'ni boshqa yangi shogirdlar ular bilan ketishardi. Men ko'proq ofisda qolardim, nimaga? Ya'ni pulli ishlar bor, boshqalar bor, Rossiya, Amerika pul kelardi, boshqa bo'lardi. I o'sha 10 yil davomida aytadik, boyi ham, kambag'alni ham ko'rdik, o'g'risini ham, to'g'risini ham ko'rdik. Davlat xodimi hammasini ko'rib o'sganman-da u joyda. Imna. O'zingiz qancha pul ishlardingiz o'sha 2007-yildagi? Vavoz edi bilmadim, endi u payt o'ylamaganmiz-da. Lekin men bitta narsani aytaman, men har doim yozib yurganman-da. 2001-yildan 2010-yilgacha odamga bergan pulimni o'zi milliondan ko'p edi. 2001-dan 2010-gacha-da. Yo'q, men ko'p pul ishlatmasdim. Men hozir ham ko'p pul ishlatmayman o'z. Ya'ni talabim yo'q-da endi misol. Nimagadir endi yaxshi oy bo'lganda necha pul topishingiz mumkin? Har xil taxminan ayting, 30 ming ham, 50 ming ham topardik. Ya'ni borib Malibu olsangiz bo'ladi, Captiva bemalol. Bir oylik ishlab. Da. Bir oylik ham emas, даже shunaqa paytlar bo'lgan, 2008-yilda edi. Men yallani Shahzoda DJ Pilgrim как раз вот ano chet elda talabga anaqa bo'lganda, talab zo'r bo'lgan. Men Moskvaga, tam Almataga, boshqa Dubayga, boshqa davlatlarga sotardim. Ya'ni nima deydi? Xizmat olib berardim-da. И u joyda даже ertalab 10 gacha уже 10 ming dollar bo'lardi. Ya'ni то есть самый главный ishonch bor edi, reputatsiya bor edi. Ya'ni личный brand bo'lganda. И o'shani sotib pul topardim. Вот. И Malibu degan narsalar bilmadim, u paytda Malibu ham bo'lmagan. Lekin men birinchi olgan mashinam Captiva bo'lganda. Lekin hamma urushib tashlagan. Voy san deb, men aytdim, "Nu pulim bor, nima qilib tosam" deganman-da. Вот. Да, даже адамларга ham yomon ko'ringan-da bu narsa. Captiva, sen yosh bo'lasan, как это так degan narsa. Riskida yo'q, qimmatroq mashina olish. Qarang, mana bu savol. 10 yil ishladim do'st qo'llarda. Ну да, bu qiziqroq voqea bering. Ostiga bilan. Voy, qiziq voqealarga to'la bo'lganda bu 10 yil. Men juda
qiynalgan men ham boshqa ham qilganman. Endi qaysi birini aytib berishni bilmayman, lekin pul kerakroq. Juda ko'p parod qilardim-da men o'zimcha. Ha-da. Juda ko'p parod qilardim. Nimaga desangiz, men endi o'zim yosh bo'laman-da. Masalan, hali 15 yosh bolani tasavvur qiling. Men endi 16 yosh bolam. Bitta narsani etib tursalar, boshqa narsa bo'lsa, o'sha narsa men endi baribir yosh bo'lishni tushunganman-da. Keyin menga Tyson deb anaqa qo'yib qo'ygan edilar laqabda. Nimaga Tyson dirdim? Nimaga urishardingiz? Yo'q, yo'q, Tyson dirdim. Sen mana shu asab urasan dirdim. Bitta urasan mana shu. Mana qadir dirdim. Endi bunaqa narsalar rosa ko'p bo'lgan endi voqealar hozir endi hammasini. Do, kulgirog'ini aytib bering. Yo, qizurog'i nima? Yo, opasniyrog'i nima? Nima bo'lgan bu? Anaqasi bor. Dars bo'ladigani bor, men o'shani aytib bersam bo'ladi. Bir kuni o'shda rosa siqilib o'tirman. Katta proyektlar qo'yman, tasavvur qiling. U proyektlar aniq milliondan ko'p-da. Vot. O'shanda siqilib o'tirman. Men shuncha yildan beri ishlayapman, nimagadir o'smayapti-da. Vot, finansiy o'smayapti. Shu milliongacha bo'lib qolgan-da. Vot, do milliona-da. I yo'g'i bo'lmayapti, hech o'zgarmayapti. Nu xudoga shukr, yaxshi hammasi. Men aytaman, harakat jihatidan men 10 barobar ko'p harakat qilyapman-da. I bo'lmayapti. Shunaq kirdilar-da, ha, ixtiyordirdilar menga. Ixtiyor nima ish qilib o'tiribsan? Yo, men siqilmayman, prosta men tushunmayapman-da, men rosa ko'p harakat qilyapman. Hech bir o'zgarish bo'lmayapti-da finansiy. Nimaga unaqa bo'ldi desam, shuni menga aytgan edilar. Asan chunki brending yo'q-da deb aytardilar. Bo'lsam harakatingda emas, prosta brending yo'q deb aytardilar. Men endi brend degan so'z u paytda birinchi marta eshitishim, misol. Shunaq men aytganman, nima u bu narsasam? Misol uchun proyekt qilgandan keyin o'sha proyektni zo'ri bo'lish kerak. To есть noming bo'lish kerak. Agar uni boshqa odam sotganida, o'sha boshqacha sotilgan bo'lardi deb, например, telefon qilib kimgadir mana shunaqa loyiha bor edi. Mana shu narsani o'zim qilganman deb aytib, 10 barobar ko'piga mana loyihamni sotib olganlar. O'shanda men tushunganman, nom qanchalik zo'r ishlashanida. Kim aytganman, men Ixtiyor Do'smetov degan nom qilaman deb. I o'shandan boshlab shaxsiy brendga qattiq qiziqqanman-da. Вот. Ana shu shunaqa qiziqarli poучительный narsalar bu. Bu endi ana biznes coaching istoriya. Yo'q, biznes coaching emas. Bu realni mana kechagina xuddiki bo'lgan voqeaga o'xshaydi-da. Вот. Yo'q, xo'p, yaxshi dars. Kuch bor bu gapda. Qiziroqchim, bu voqea to'ydanmi, korporativdanmi, millionerga chaqirib. Juda zo'r bo'lgan, hech esimdan chiqmaydi. Bu qiyinchilik bilan bog'liq bu gap. Farg'onaga bordik-da. Farg'ona gostinitsasi, tasavvur qiling. Adashmasam bir haftaga ketganmiz, 5 ta kostyum shim olganman. De uyda tayyorlab qo'yishar, ostkamki. Tam alohida sumkalari, 5 ta kostyum shim boshqa. Olganman-da, i bagajga shunaqa noto'g'ri qo'yganmanki, borguncha dabdala bo'lganda, ana. G'ajam bo'lib ketganda, tasavvur qiling. Shunaqa qilib gostinitsaga bitta olib kirdim-da. Shunaqa qilib anaqaga chiqishimiz kerak u shu. Ketish kerak-da. A u paytda guruch yeganman, yordamchi hamman, ana hamma narsa menda, prodyuser hamman. Pul oladigan hamman, shunaqa bo'lgan. Shunaqa qilib, endi kiyinadigan paytda bitta ochib qolsam daddalada. Men endi uje men hozir nima bo'lishini приблизительно tasavvur qilyapman. Ozod aka, men noto'g'ri qo'ygan, endi etdim iloji tiyillab tiyillasam. O'zi zo'rga yetganman-da Farg'onaga. Потому что chetga ko'p olib chiqmasdilar. Shunaqa qilib bo'pti, tez dazmolladilar-da. Endi asab qaynab turibdi-da ostikamda-da, o'sha ketish kerak edi. Dazmolladim, ishqilib bir narsa bo'ldi, baribir idealni bo'lmadi-da, ana. Kiyib ketdilar-da, menga aytdilar, sen mana shu yerda qolasan. Hammasini dazmollaysan. De, i bir hafta bo'lsak, bir hafta gostinitsadan chiqmaysan dedilar. Ana senga nakazanie. Vay, endi men zo'rga yetib borganman-ku Farg'onaga. O'sha yerda muhitini ko'raman, o'rganaman deb. Daddala bo'ldim, boyiga na prinsip bo'lib turibdi-da. Shunaqa to'ydan kelishdi, boshqa bo'ldi, hammasini dazmollab qo'ydim, hammasi zo'r bo'lgan. Shunaqa qilib rosa charchaganman-da. Приблизительно bir 20 soat bo'ldi, uxlash kerak-da, уже uxlaydi. Sen uxlamadin-da. Ertalabgacha sho'rva tayyorlab qo'ydin-da. Gostinitsada qattiq sho'rva tayyorlaysiz. Men endi yo'q deya olmayapman, потому что parodka bo'lganman. Chiqaman tashqariga, bomdodda sho'rva ichamiz hammamiz deb hamma ketib qo'ydilar yana. Voy, endi anaqaga chiqaman Farg'onada. Hammaga yalinib yuribman-da. Iltimos, anaqa iloj bor, men pulini beraman deyapman-da. Pulini beraman deyapman-da. Iltimos qilib beringlar deyapman-da. Ozodga rosa qiynabsiz. Ha. Yomon qiynaganman, meni ham ko'p qiynaganlar. Hozir. Shuna qilib bomdodga tayyor qilgandim, nah, o'tirib. Sen bu yoqqa kelgan degan. Qattan totding buni deganlar.
endi biladilar qilmas degan iloji yo'q lekin qilib kelganman de shunday aytganlar любой narsani qilishlikni как бы ана qilsang qilasan просто неужели сен ойламадың бу кастым шим болса ukam buni mamnaq qilmam ishlash mumkin emas man hozir man bolalarni urishamanda veshilka ustidan ushla deymanda ana kastimdan emas deymanda bu hammasi o'sha shkoladan qolgan narsa edi mana shunaqa qiziq voqealar bo'lgan bunaqalar qashqadaryoda ham bo'lgan 3-4 kunlab uxlamaslik ham bo'lgan voy voy endi katta bo'lguncha hamma narsani ko'rdingda Jahongir man tushunishim bo'yicha siz yo'q deyolmagansiz yo'q deyolmaganman man yo'q demaganman ham misol uchun chiqib turib mana bu daraxt mana bu shoxi cho'qda nito turibdi desa ertasi kuni обязательно yo'q bo'lardi o'sha daraxtga o'sha joy то есть man даже намек tushunardimda man ketayotgan paytimda malayziyaga haqiqatdan bir anaqa bo'lib qolganlar nima deydi xafa bo'lib qolganlar rostdan ham shuni aytib bering haligacha gaplashasizlarmi haligacha gaplashamiz albatta yani dushman munosabat yo'q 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 nimaga 10 yil ishlab turib o'zingiz ajralib chiqib ketdingiz man oxiri hamma narsa jonimga tegdida boyagi gap uy ham oldim mashina ham oldim pul ham topdim hamma narsa topdimda u yoqmayaptida menga вот shunaqa depressiya bo'lib qoldimda endi man keyin aytdimki yo'q надо nimanidir qilish kerak man bunaqa ishlolmayman o'lib qolaman deganman man to'yga ham borgim kelmaydi konsertga ham borgim kelmaydi man ota onam ham qattiq urushgan man aytganman man yig'ishtiraman shou biznes deganman man ko'p yashayolmayman bu joyda deb o'rtoqlarim ham urushgan shartta biletni olib o'qishga topshirib malayziyaga ketib yuborganman ozodkaga nima degansiz aytganman man ketaman deganman nima degan manga aytganlarki mayli agar раз уже man 3-4 marta kirganmanda oldilariga yo'q deganda keyin oxiri aytganlar bo'ldi уже qaror qilib bo'lgan ekansan man endi pataxiyani berishim kerak choyxona qilganman o'sha uchib ketadigan kunim shu bilan bolalarni olib ketganman bo'ldi 2010-yilda и undan keyin bu yoqqa koachingga ketdim keyin koachingga ketish fikri qayerdan keldi man 2008-yillari уже sekin o'rganishni boshlaganmanda manga yoqqan unda уже rossiyada amerikada bu narsa tanta edi o'zbekistonda yo'q edi man tinimsiz ko'rardim и tinimsiz o'qirdim u paytda tinimsiz ko'rardim anaqalardan youtubedan yo boshqa narsadan и tinimsiz o'qirdim o'zim hamda и 2008-2007-yillar ozdi kami приблизительно 50 ta shogirdlari bo'lsa o'shalarni hammasiga deyarli boshida o'tirib ustozlik ham qilganmanda aytardilar mani bularga vaqtim yo'q san o'zing qaraysan dedilar man hayron qolardim nimani o'rgataman bularga boshqani deb оказывается o'rgatadigan narsam ko'p ekanda man o'zim bilmagan holatda o'sib qolgan ekanmanda o'sha paytda kimnidir olib qarasangiz kimdir bir narsaga 100,000 dollar ham to'lar ekan yo'q yo'q unaqa fikr bo'lmagan man bu kasbdan borku Jahongir bir 6 yil pul topmaganman man mana qisqa aytib bering qayerdan bu fikr keldi mana ozodkadan qo'lida ishlaganlaringizda ham fikr kelibdi уже rossiyada amerikada bu давно trend bo'lgan katta biznes lekin amerika bilan rossiyani infobiznesda nima farqi bor amerikada negativ unaqa yo'q rossiyada katta negativ o'zbekistonda ham hozir mana boshlanyapti negativ bu masalada man o'zimni fikrimni aytaman man ham mundoq qarayman bu hamma narsaga ehtiyot bo'lib lekin ko'radigan narsam bu narsada pul bor bu narsaga talab bor va bu bozor bor bu bozor bor shuning uchun shu bozor haqida gaplashaylik o'zbekiston shu coaching bozori kattami hozir mana trend tiktokka kirasiz bo'ldi bittasi o'tiradi mana bunaqa domlaga o'xshab bir bolalarni aytib beradi keyin kurslarini sotadi bittasi 100 million ishladim mana bittasi там millionerlar bilan rasmga tushib qo'yib aytadi mana o'quvchilarim kelaringizni ham o'qitaman deb bor bor shunaqasi bor nima bo'lyapti nimaga unaqa hozir pik qanaqa pullar bor u yerda то есть mana ixtiyor tusmayapti man o'qimoqchiman to'lashim kerak sizga manda 36 mingdan 100 ming dollargacha 36 mingdan 100 ming dollar bu bir yillikda endi qarangda bu oksfordda ham shuncha turadi o'qish man endi bu oksford emasda endi qarang bu yerda bitta narsa borda Jahongir misoli bu kasb trend bo'lgani uchun kirganlar bor реально вот info biznesmenlar deymizku siz birinchilardan birisiz o'zbekistonda albatta albatta man 2010-yildan hisoblayverasiz bemalol 2010-yildan man уже nima deydi bu sohani уже yaxshi ko'rib уже aktivni ham Westminsterda o'qiganman ham bu sohada tekinga 6 yil tekinga dars o'tganman 6 yil tasavvur qiling siz o'zingiz necha yil tekin ishlashga rozisiz misol uchunda a man просто yaxshi ko'rganman aldamayman hech qachon man tekinga ishlagan hech qachon ishlamaysiz ну har doim shuning uchun ham pul ishlashi aybi yo'q pulni o'g'irlashi aybi bor bu aybi yo'q qarang man nima demoqchiman bu narsa bilan bu sohani yaxshi ko'rib kirgan bor
Misol uchun, hozir meni bu hayotim bu. Hayotim mana shu narsadan iborat. I menda o'xshayapti shu narsa. Misol. Xo'sh. Endi bu narsa trend bo'lgani uchun xuddiki ani bizda shakar qimmati o'kitsa hamma shakarga yopishib ketadi-yu. Xuddi shunaqa bo'lib bu sohaga ham kirganlar bor. Men o'zim ham ko'raman. Bundoq ko'raman. Kimdir yaxshi ko'rmaysiz, kimdir boshqa qilasiz. Nu, bilasizmi? Bu yerda professionalizm hal qiladi-da hamma narsa. Xo'p, yaxshi info trener bilan mashinik info treneri nima farqi bor? Qanday farqlisin? Qarang, agar aldayotgan bo'lsa, u uje yaxshi emas. Всё. Aldayotgan bo'lsa bo'ldi. U farqi yo'q, u qancha yil shug'ullangan yoki boshqa narsa qilgan. I agar faqat teoriya bo'lsa, to есть teoriya bo'yicha mirovoy avtoritetlar bor. Masalan, Brian Tracy, ha, masalan, Ishaq Adizislar bor. Ular faqat teoriyani biladi bo'ldi. Но odamlarni biznesni kattalashishiga yordam beryapti realni. И bu juda qimmat turadi. Aytaman, mana Amerikada hurmat. Bu normalda. Endi qarang. Bor teoriya plus praktika bor. U biznes. То есть biz ham o'rganamiz, ham orqamizda 20 yillik bagaj bor. Misol. Media sohasida timbolik, misol. A bo'ldi, mana shu narsadan ajriydi o'zi. Misol uchun kim rostdan bu narsaga hayotini tikkan bo'lsa, bu narsani zo'r o'rgangan bo'lsa i realni natija ko'rsatayotgan bo'lsa, u значит super trener. Unda hech qanaqa razgovor yo'q. Agar prosta, misol uchun so'z sotayotgan bo'lsa, ну это уже нет. Lekin любом случае bor-ku, men bitta narsani aytaman. Ko'pchilik tushunishini xohlayman-da. Misol uchun nimaga Amerikada normalni qaraydi bu narsaga deyapsiz-a? Chunki biz mentalni kambag'al odammiz-da baribir. Mana Rossiya, umuman SSR davlati bor-ku. Mentalni kambag'al odammiz. То есть bizada gap so'z bilan pul topishlik qabul qilinmaydi. Ya'ni qabul qila olmaysiz bu narsani. To'pa to'g'ri. Mana Rossiyada ham xuddi shu. Bu normal holat, ya'ni bu ham vaqti o'tib, nima bo'lgan taqdirda hamchi men sizga bitta gap aytaman. O'sha info biznesmen ham foydali o'zi aslida. Nimaga desiz, odamlar shuni ham ob o'qimayapti-ku, hech bo'lmasa eshityapti-da. Tushunasizmi? Mayli u info biznesmen pul topadimi, topmaydimi, u ikkinchi ish. Biz yonni olish bilan shug'ullanmaymiz info trenerlari. Yaxshi bilan yomonda nima farqi bor? O'sha teoriya, teoriya praktika. Lekin bu bor gap. Endi men biram 100 ming dollar berib, qaysi etapda u odam keladi misol uchun? Men bitta klientman, misol keltiring, qanaqa biznesman? Yo'q, men klient deb qaramayman. Hammasi menga shogird prosta bo'ldi. То есть men shunaqa mendan qancha boy bo'lsa bo'lsin, men unga qaramayman. Milliarder kelmaydim. Mana shu ofisga bor-ku, O'zbekistonning eng boy odamlari kelgan. Misol. Kim u? Endi men etmeyin, nimagaligini aytaman, chunki hammasi yetadi. Jo'xondjarni qancha? Yo'q. U darajada emas. Prosta men aytmoqchimanki, eng boylari demoqchiman-da. Mana shu O'zbekiston, o'sha Samarqand viloyatidagilar, Samarqanddagilar, Farg'ona, Andijon, Buxoro, misol Xorazmgacha eng boy tadbirkorlar mana shu yerga keladi. Bir yilda 200 ta odam keladi, tasavvur qiling. Nima uchun keladi deb o'ylaysiz? Birontasi mendan kambag'al emas. Shu yerda ham o'tirishgandirman, boshqa joyimda. Qarang, albatta. Nima uchun keladi deydigan bo'lsangiz, значит, bu yerda natija bor-da. Natija bo'lmasa, u ham jinni emas, u pul to'laydigan. Ya to'g'ri, odamlar jinni emas, tim bo'yla uni katta pul to'lashga. Nu, babram, aqlga sig'ishi qiyin-da, shu prosta sizga. Sizlar ham bunga gaplashib ketishim 100 ming dollarga tushishi. Ya gaplashib ketish emas-da, bu joyda realni natija bor-da. Tushunasizmi? Natija uchun pul to'lanadi. Misol uchun, 1 yil davomida men nima qilaman u inson bilan? 3 oy men u insonni polni o'rganib chiqaman. Bo'ldi, eshitaman, faqat gaplashaman bo'ldi. Keyingi 3 oy men qaysidir hayotidagi jabhalari bor-ku, nima deydi sizlarda? Sferasi, hayotining sferasi. Sizlarda nima deydi? Siz o'rissiz-ku. Hazillashyapman, hazillashyapman. Yo, men. Jabhalar, jabhani ko'pchilik bilmaydi-da, adabiy so'zda bu. Kechirasiz, men ko'pchilik bilmaydi. O'sha sferada qaysi birini to'g'irlash kerakligini sekin to'g'irlashni boshlaymiz. Qolgan yarim yil уже aktivni deysak kiramiz. Bir-bir qordi. Endi men nimaga boraman, ixtiyoriki? Endi kimdir sizni mashinangiz deyishi mumkin, to'g'rimi? Mumkin. Deydiganlar bor. Hurmat deydiganlar bor. Bor, bor. Qanaqa munosabatdasiz bunga? Xafa bo'lasizmi? Yo'q, albatta. A kim ekanki u meni mashinangiz deydigan? Men ham misol uchun fakt bilan olib kelsa, intervyudan oldin ikkilandim, qaradim. U roji bu negativ yo'q, unaqa haqiqiy unaqa yomon bo'pus ku yo'q. No, babram ichimda qo'rqinch bor-da, misol uchun shu siz mana shu biznes bilan shug'ullanasiz, men siz bilan intervyu olganman. Men bu biznes bilan shug'ullanmayman, e'tiboringiz uchun. Men bu bilan yashayman. Bu shug'ullanish emas bu. Misol uchun men buni
agar menga qiziq emas bo'lsa, men bemalol yana mediaga qaytib, bundan zo'r pul topishim mumkin. Так что bu men uchun bilasizmi, lifestyle deymiz-ku. Mana siz hozir o'zingizni ishingiz yaxshi ko'rasiz, mazza qilib yuribsiz, pul topdi, to'g'rimi? Imej uchun kam pul topmaysiz. Misol. Ya misol uchun deyapman-da. Bu ham xuddi shunaqa. Bilmayman, kam pul emas. 100 ming odamlarga konsultatsiya beradigan kerak bo'lsa, 100 ming dollar joylatib, mana shu video tagida nomer bo'ladi. Gaplashamiz, suhbat quramiz 3 oy. Bu ham shunaqa, odamlarga yordaming tegib tursa, a nimaga qilmashing kerak? Yo, menga endi vijdonim qo'ymaydi 100 ming dollar olib просто suhbat uchun olishga. No, aytaman qaytalanib, kimdirga yordam beradi balki bu men odamlar psixologga boradi-yu, psixolog bilan ishlaydi yoki ustoz bilan ishlaydi. No, menda unaqa talab yo'q. Da. Endi men nimaga so'rayapman? YouTube'da o'sha subyektiv kanalida info lo'lilar haqida video chiqdi. Ko'rgandirsiz? Ko'rganman, mazza. Men rostini aytadim, ko'p ko'rmadim, no, prolistatib ko'rdim. Sababi endi men tushunishim kerak, nima kiryapti O'zbek YouTube'da, nima obsurdat qilishyapti, nima qarashyapti. I mana fikrim bo'yicha bu juda ham kuchli video bo'ldi, sababi ko'p joyda tarqaldi. Shunaqa videoni, xuddi shunaqa videoni 1-2 oy oldimmi, 3 oy oldimmi, Sapchak oldi Rossiyada. U ham yorvordi. Sapchak prem vashi buzvordi Rossiyada info biznesmenlarni yomonlab. Sababi undan oldin hamma odamlar og'ir qilib ketganda u biznesmenlarni, info biznesmenlarni videolarini qarab, kurslarini qarab yeyotdi-da bu narsani. Kurslarini sotib olib, ularni orqasidan kuzatib, ularni avtoritet deb o'ylab. A bu videodan keyin mana shu buzvordi Sapchak. Xuddi shunaqa effektni jayendi Sapchak emas, mana bu O'zbekiston miqyosida subyektiv shu ishni qildi. Da. Sizga ta'sir etdimi bu video qanaqadir shu yo'q. Umuman ta'sir qildi. Xafa qildimi bu video sizni? Yo'q. Men mazza qilib ko'rdim kulib. Oxirigacha mazza qilib ko'rdim. Nima kulib ko'rasiz? Ular ham baribir qandir hamkasb. Yo'q, ularni prosta o'sha ssenariyni ketma-ketligi bor-ku. Keltirib berishi. Молодец, даже o'sha ведущий ham прям yaxshi anaqa qilgan. Yaxshi konsept qilgan. Biz u yaxshi qildimi yo'q demaymiz sizga. Nimaga tegmadi? Yo'q, menga tegmadi. То есть u hamma info biznesmen. Yo'q, misol uchun mana qanaqa narsa-da Jahongir. Misol uchun menga keladigan auditoriya ular ko'rsatayotgan auditoriya emas. Siz tushuning. Menga siz taniydigan Xurshiddagi auditoriya keladi. A ularga u qiziq emas, to'g'risi bor-ku. U keladi, kelsa o'zining dardini aytadi. Bo'ldi. Gaplashaman, men unga chotki diagnoz qo'yib beraman bo'ldi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni men uni muammosini hal qilaman bo'ldi. I o'shaning uchun boyiga aytgandek, katta pul to'lanadi. I bu realni 1 yil uchun bu kam o'zi aslida. Bu hali ham bo'lsa meniki arzon. I to O'zbekiston bo'lgani uchun. Nima arzon? Bu hali ham arzon, men qo'yilayotgan, qaniyishni. Ya siz nima deb o'ylayapsiz? Men buni misol uchun oddiy misol aytaman. Men oxirgi 10 yil ichida men bu boshimga 1 million dollardan ko'p pul tikib yubordim. Bu o'zim uchun tikdim. Birov o'rgataman deb qilmadim. To'g'rimi? O'qishga-da. Samorazvitie, конечно. Пересадка мен сатып қалышы. Да пересадкаға 1 000 доллар етер жай. Мана менде достлар мана соч төкіліп отты, ниет қып қойдым, Турцияда пересадка қорамын. Сіз хәле жақсырақ екен менікіден. Сал төкіліп отты. Ошан үшін түсінесің бе? Хамма адам нәтижеге төлейді. Мысалы, Malibu сатып алмақшы болсаңыз, 30 қанша мен тұрадым? Мысалы, 35 мен тұрсын. Ошан төлейсің ғой Malibu алу үшін. Значит, мен Хоп, мен нима қылышым керек? Мен 100 000 доллар сұхбатқа төлеш үшін мен шулай деймін. Сұхбатқа емес. Сіз түсінің решениеге. Мысалы, o'sha millionerlar kelayotgan zapros bo'yicha siz konsultatsiya bera olsangiz, то есть реально natija ko'rsata olsangiz, 100 ming hech narsa emas, million ham to'laydi. Tushunasizmi? Natija odam o'ziga bog'liq emasmi? Yo'q, har doim emas. O'ziga bog'liq tabiiy, lekin shunaqa narsalar borki, sizni ko'rsatmangiz bilan prem zo'r bo'ladi. Misol uchun, ko'p odam ham o'zini tashqaridan ko'ra olmaydi-da. Masalan, u hayotda yuraveradi, ishlayveradi, o'ylaydi, hamma narsa mana shunda, vot hozir yana boyib ketaman deb o'ylayveradi-da. Lekin menga qara. Vot mana shunda to'xta. Saniki o'tda emas, saniki misol uchun deylik, sen sal o'ngroq yurishing kerak degan narsani ko'rsatib bera olsangiz, i realni po faktu bo'lsa, o'sha ishni masteri bo'lsangiz rostdan. U o'sha narsadan 10 million topadi-yu, sizga million bermaydim. Beradi, конечно. И u rezultat bo'lish kerak, siz tushuning. U hech kim sizga to'lab qo'yib, ertaga nima deydi? Hech narsaga erishmagandan keyin u jim o'tiradi deb o'ylaysizmi? Siz reputatsiyangiz ketadi. Do'stlar, mana shu video tagida kommentariyada o'zingizlarni izohlaringizni qoldiringlar. Mana Ixtiyor aka bilan gaplashdik, o'zingizlarni fikringlarni, info biznes yaxshimi, yomonmi?
yaxshi infobiznesmen, yomon infobiznesmen nima bilan farqlanadi va 100 ming dollar 3 oy suhbat uchun yaxshi pulmi? 3 oy emas, 1 yil. 1 yil men. Mayli, suhbat uchun emas. Men yana bir marta qaytarib aytaman. Natija uchun, natija uchun. Вот. Да. Natija uchun. Да. Nima qildi? Ketdimi? Да. Yana bitta narsa qo'shib ketdim mana shu joyda. Chunki bu narsa hamma tushunishi kerak bu narsa. Misol uchun tasavvur qiling. Siz aytasiz, misol uchun qanchadir pul to'lanadi, bu qimmat deyapsiz. Misol boshqa. Yo, misol men emas, buni ko'rgan odam ham aytadi. Da, qimmat deyapsiz. Katta pul. Da, katta pul. Yo, men oson pul demoqchi emasman. Katta pul za Amerikada emas bizda baribir. Yo'q, u Amerika bo'lish shart emas. Bizda boy odamlar juda ko'p. Men bir yilda faqat 20 ta odam bilan ishlayman. Misolda 20 ta odamni ham odborni olaman. U menga kelib 100 ming to'ladi bo'ldi degan emas. Tanlab olasiz. Albatta, men u odam bilan chiqisha olmasam yoki menga to'g'ri kelmasa formati. Men sraz olmayman u odamni. Chunki men u odam bilan 1 yil yashayman, tasavvur qiling. Endi qarang. Bu yerda bitta narsani tushunishingiz kerak. Menga uzi muvaffaqiyatga erishib bo'lgan odam keladi. Erishish uchun kelmaydi. Tushuning. Tushuntira oldimmi? Uzi muvaffaqiyatga erishib bo'lgan, o'sha orzusidagi Malibu'mi, bilmadim tam mashinalarni olib bo'lgan, tam Lamborghini misol uchun boshqalar. Uchastkalar qurib bo'lgan. Biznes dollarga bo'lmasa kerak. Da, biznes yo'q. Yig'ib o'tirmaydilar, bir yo'q, biznesini qilib bo'lgan, uji qorni to'q, uji nima deydi, puli bor odam keladi. U 100 ming dollar u samiy predel. Unaqa o'quvchidan o'zi nima deydi? Men ayta olmayman, hammasi shunaqa deb. Kimdir 36 mingga keladi, kimdir 70 mingga keladi, kimdir ya'ni uni qilayotgan obroti nech pulga javob berishiga qarab olaman. Bo'pti, oxirgi savol bo'pti. Ixtiyoriga klubingiz bor, Minix. Da. To'g'rimi? Biznes klub. Da, biznes klub. Birinchi shu biznes klublarni ochganlardan biri bo'ldingiz O'zbekistonda. Shunaqa. Men videolarni ko'rib chiqdim ham, tipir bir fikrlarni qo'yaman. Xurshid To'rayev zavodlarda aylandingiz. Menga yoqdi. Aldamayman. O'sha zavodlarda aylanish juda ham qiziq. Bitta ikkita zavodlarni qaradim. Bu yerda mana tipir bir fikrlarni qo'yamiz. Nechta odam xos klubingizda? Nechta biznesmen? Nech pul turadi a'zo bo'lish? Nech pul yiliga olib keladi bu klub sizga? Xo'p, faqat pul olib kelmaydi. Yana o'zi. Yo, rostdan aytaman. Yo'q, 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 rostdan aytaman. Nimagaligini aytaman. Chunki men klubdan tushadigan har bitta kopeykani даже kerak bo'lsa, men klubni o'ziga yana anaq qilaman. Ya'ni biz hasti kepingiz, filantropmansiz, yo'q? Yo'q, filantroplikda emas. Meni maqsadim mana qarang, men sizga bitta g'oyani aytaman-da. E bu hammalarda ishlaydi bu narsa. Любой biznesga iloji boricha 3 yil ichida vaqti 1 dollarga ham tegmaydi. Просто tegmaydi, bo'ldi. O'zin, yo, rostdan aytaman. Mana qarang. 250 ta odam kelgan shu paytgacha. 3000 dollar turadi. Deylik, ana bir 600 ming, 700 ming dollar bo'lgan bo'lsa, misol uchun, to'g'ri, qaysidir joylarda biz ishlatdik, boshqa qildik, lekin bu o'zini marketingi o'zini obslujvaniyasiga, servisiga ketadi bu pullar. Men даже Toshkentdagi direktorlarimga ham ruxsat bermayman ishlatishga. Tushundingiz-a? Qachonki bu klub, misol uchun, 1000 X qilganmiz klub, misol uchun, qachon pul olib keladi unda? Yo'q, pul olib kelyapti. Aytmoqchimanki, biz u pulni bir daromad sifatida emas, bir investitsiya daromad olasiz, xo'p. Deylik, ana bir 2 yildan keyin, 3 yildan keyin. Nimaga 2 yildan keyin? Mana sizga oddiy misol aytaman. Mani o'zimni shogirdim menga zo'r maslahat bergandi. Menga aytganki, "Ey Xurshid, kстати, aytganki, ustoz, 2 yil sabr qilib turing, zo'r bo'ladi bu." Men aytdim, "Men 20 yil ham sabr qilaman. Men uni o'ylayotganim yo'q hozir. Menga o'tdi muhim narsa dunyodagi o'zbek tadbirkorlarini boshini qo'shish, networking qilish." Вот. А networking klubdan keladigan puldan qimmat turadi men uchun. Hozir meni qo'lim любой narsaga yetadi. Misol oddiy misol aytaman. Villux degan bitta kompaniyani harakatidamiz hozir. Mana shu Turkiya bo'yicha lyuks segmentdagi villalarni qurish maqsad. Hozir bilasizmi? Misol uchun bunga nech pul ketsa ham, misol uchun meni hozir munosabatdagi insonlarimdan bemalol 20 million 30 million dollar pul yig'iladi. Bu nimani hisobiga deng? Faqat mashg'ulot hisobiga. To'g'ri. Da? 20-30 million. Menga nima kerak? Menga nima keragi bor klubdan pul topib? Tushunasizmi? Menda investitsiya tayyor. Shuning uchun klub bo'ladi. Mana ixtiyorga ketdi, uyingizni ko'ramiz. Uyga boramizmi? Ketdik. Uyimiz Astoriyani orqasida, mana shu binoni shunda peshkom etib olamiz. 500-600 metr. Yo'q, kam undan ham. 300 metr. Peshkom etib olib, hovlida sayr qilamiz. Sayr qilamiz. Sal, lekin Istanbul ko'chalarida ham yurib charchirkansiz, tepali, pastli, tosh, rosa charchaysiz, rosa charchaysiz.
Lekin o'ziga yarasha kalorit bor. Qiziq. Peshkom ko'p yurib turasizmi? Ko'p yuraman peshkom. Hattoki rekord qo'yganman 35 km bir kunda. Lekin qaynashda ishingiz bo'lmasa, bir gashti bor, chiqib, mana ko'chadan yurib, chiroyliroq ko'chada o'tirib, bir joylarda to'xtab, kofelarni ichib, mana Nusratga o'xshab kofe deb. Qiziqarli. Ayo, kapuchino. Kapuchino. Ana bizning uyimiz yaqin, shunda ofisimiz orqasida. Ovqatga unni ham topgan. Unni. Mana bu bizning uyi Jahongir. Evet, maşta yaşayımız bize. Bu, karayım, ofisiz center'da iken. Center'da. Bu cahaya kadar hesablanırdı. Center mi? Ben center, ofisimizde şunu da yanı. İki kadem, pişkom. 5 minut. Maşinedeki etsiz 40 minut. Şimdi ne mage maşini izliyordum sonra maşidem. Ofis korvat kendisi İstanbul'da maşine kaydırsa cüda kıyın. Misal, ofiske 40 minutta maşinede borgen yakışır mı? Yok ki pişkom 5 minut borgen yakışır mı? Pişkom borgen yakışır mı? Albatta. Ya dostlar, maşine benim için bu da maşine bölüşü azap. Mamnaka yolu, odamlı, bir şey. Cüda mı kıyın? Cüda kıyın, cüda kıyın. Şunun için bize... Yürsez fakat şoför bile yürgen yakışır. Şunun için bize kontrakt bile maşine olamız. Uzu, başta Türkiye'deki şoförle yürüdü. Bana silek yürgen maşine. Umuman shaharda yuradigan mashinalarimiz hammasi bizni kontraktimizdagi mashinalar. Ularga o'sha yillik-yillik gaplashib qo'yib, shu oson ishlaysa. Qarang, bu domiz 1 2 3 4 5 etajlimi? 4 etajli. 4 etajli. Lekin 4-chi etaj bizaniki dubleks, ya'ni 2 qavatli. Mana shu Turkiyada nimagadir mana shunaqa dubleks lekin, 2 etajli. 1 etaj olmaysiz, 2 etaj olasiz. 2 etaj. Nimaga uni? Bilmadim, balkim bu stroyka shunaqa bo'lganligi uchundir. Misol uchun 1 etajga bizani 200 kvadrat, bir etajga 200 kvadrat nevgidna bo'lsa kerak-da menimcha. Shuning uchun mana bunaqasiga tepa pas qilsa kerak. Mana birinchi etajimizni tagi ham bor. Bu ham 200 kvadrat. Xuddi menikidagi, faqat pastga tushadi. Podvalga tushadi. Bizaniki tepaga chiqadi. Yaxshiroq variant-da deb. Yaxshiroq variant-da. Havo bor u yerda, balkoni bor, kichkini bo'lsa ham. Qarang, mana bunaqa savol, eng qiziq savol. Nech pulga sotib oldingiz bu kvartirani? O'sha paytdagi kurs bilan 260 ming dollar bo'lgan. 260 ming dollar bo'lgan. Arzon emas. Lekin hozir bir bemalol 2.5 barobar, 3 barobar qimmat bo'ldi uje. Da, mana shu pandemiya paytida. Boya aytib beruvdingiz-da, o'sha 2 yil oldin 260 ming dollarga sotib oldim deyaptilar. Hozir 500 ming dollar kami. Kami turadi 500 ming dollarga mana sotib olsam bo'ladi. Da. Shunaqa unaqa kafeda. Turkiyada katta inflyatsiya bo'yapti. Bu yerda arab davlatlaridan, Erondan, o'zimiz O'zbekistondan ham, Rossiya, Ukraina mana keyin juda ko'tarilib ketdi. Misol uchun fuqarolik 250 ming dollar turardi, hozir 400 ming dollar bo'lgan. Ya'ni fuqarolik ham ko'tarildi. Bir yilda Turkiyada 800 mingta uy sotilar ekan. Ya'ni tasavvur qiling, u ham 2 barobarga ko'paydi hozir. Tabiiy, talab ko'p bo'lgandan keyin narx ko'tariladi. Bu rayondan umuman uy topa olmaysiz. Hozir sotib olaman desangiz, narx tushmadi. Yo'q. Lekin siz ham aqlli qilib yaxshi joyda olgansiz, aytyapsizmi? Targ'ov center zo'rlar. O'zbekistonni aytib o'tirmaymiz nomlarini, boylarini, ayollari o'sha taylanib yurishadi, shopping qilishadi, to'g'rimi? Eng qimmat bu yerda Javohir. Javohir eng katta targ'ov centri. Hamma o'zbeklar butga keladi. Eng mana bizning vatandoshlar mana shu Javohirga keladi. Zo'rluga uje bu yaxshi rayon bo'lsiz, deb. Zo'r rayon. Nima farqi bor buni boshqa rayonlar bilan misol uchun? Misoli bu mana bunaqa tushuning. Istanbulning ish markazi. Jilovoy center masjidda. Butun Istanbul bu yerga keladi ertalab. Kechqurun butun Istanbul masjiddan uyga tarqaydi. Daji kerak bo'lsa, 100 kilometrgacha ketadiganlar bor butdan. Hamma biznes centerlar, eng katta kompaniyalar, eng taniqli kompaniyalarning ofisi mash rayonda. Shuning uchun ham bu qimmat. Lekin juda probka. Da? Yashashga sal qiyinroq lekin. Kichkina Italiya ekan deydi. Da, kichkina Italiya. Da. Endi qarang, nimaga bu yerda hamma mana domlar, 4 etaj, 5 etaj, katta unaqa, katta bahaybat etajli uylar yo'q. Endi Turkiyada mana eshitishim bo'yicha men ko'rmaganman. Bu yerda zemletrasenie, yer qimillashi ko'p bo'ladi. Kichkinalari, lekin kattasi bo'lsa qiyin bo'ladi-da. Shuning uchun ham eski uylar ko'proq mana shunaqa qurilgan. Hatto bizaniki eski uy emas, bizniki 10 yillik uy. Bo'ldi. Yuring unda kirib ko'ramiz. Ketdik uyga. Da. Ketdik. Merhabalar. Bu mana turistik liftlarimiz mana shunaqa-da. Kichkina ekan. Kichkina, juda kichkina. Ha. Ha, keling.
Bu da oyoq kim mi? Podyezd diye içeri. Da, hamma podyezd diye içeri. Oyoq kim taşib turasiz? Da. Mana bu bizim uyimiz Jahongir. Вот. Bu mana nima deydi? Oilaviy ovqatlanadigan joyimiz, bu yerda mana oshxonamiz. Mana bu joyda butun atapitelniy sistema. Такой скромненький, yana. Скромненький uyimiz. Вот o'zi aniq bo'tda yashaysizmi? Albatta. Bizga ana nima deydi? Bugun sizlarning kelishingizni bilib yig'ishtirib qo'yilganda hamma narsa. Вот. Bo'lmasa mana bu joyda nima deydi? Qizimning o'yinchoqlar mana yarim zalni egallaydi, biz yura olmasdik hozir bu yerda. Вот. Mana bizani Karalevani mana ovqatlanadigan joy. Mani farzand 4ta farzandim bor. 4ta farzand. 4ta farzandim bor. Eng kichkinasi biza bilan hozir. Вот. Qolgani keladi, ketadi, o'qish bor, boshqa bor. Qolgani qayerda ish? Buvimlar, oyimlar bilan, buvisi bilan demoqchiydim. Amerikadami? Amerikaga ham borib kelaveradi, Toshkentda ham, Almatada ham, hamma joyda yurishadi. Вот. Bu yerda uylar o'zi skromni. Вот. И men ortiqcha narsani yomon ko'raman o'zi. Nimaga yomon ko'raman? Chunki u ko'p chalg'itadi o'zi aslida. Buni ishi ham ko'p-da. Odamda ham o'zi shunaqa, men hammaga aytaman. Agar boshda musor bo'layotgan bo'lsa, juda axlat ko'p bo'lsa ish bo'lmaydi. Shuning uchun aniq nima qilishingni i juda minimalistikki ishlashing kerak deyman-da, daj biznesmenlarga. Chunki bu juda muhim narsa-da. Men o'yladimki, hozir sindi ba bu o'zbeksiz-u, o'yizga kiramiz bu tan tilla rang mebellar, pazar uchunday takoy. Yo'q. Bizi Laura Pianola-da. Da. Bu yerda men nima deydi 2010-yildan beri уже 4-chi davlatda yashashim. Shuning uchun уже ko'chursangiz optis katta bo'ladi-da. Уже bagajni nastroyeniyada yurasiz har doim. Tushundingizmi? Narsangiz ham kam bo'ladi, optis ham ko'p bo'ladi, tajribangiz ko'p bo'ladi. Shuning uchun eng muhimi nima? Eng muhimi yotadigan joy bor, ovqatlanadigan semeyli joy bor i yig'ishtirib boshqa davlatga yana ketadigan sharoit bor. Любой момент. Вот. Hozir men 4-chi davlatdaman, i bu to'xtamaydi. Nima kayfi bor unaqa yashash? Oddiy qilib aytganda, ну, qarang, endi bu daraxt bitta joyda ko'karadi deyshadi-yu, baribir. Bilmadim, men unchalik anaq qilmayman bu narsaga. Nimaga deganda, men yoshligimda rosa xohlaganman chetel-chetel yurish. Mani o'zimni bolalik anaqam bo'lganda. A bugun imkoniyat bor paytda men o'zim ham o'siyapman birinchidan, ikkinchidan farzandlarim ham o'siyapti har xil davlatda. Hozir masalan 2 yosh 2,5 yoshar qizim 4 ta dilda gaplashadi. Tasavvur qiling. Turkchani mukammal biladi. Ruschani gaplashadi. Oys ruscha gapiradi. O'zbek tilini biladi, qozoq tilini biladi. I undan tashqari inglizcha multfilm ko'radi. Уже 5-chi til ham shakllanyapti-da. Hozir masalan Angliyaga ham yoki Dubayga ketadigan bo'lsak, уже 5-chi til ham yaxshi bo'ladi-da. A bizda siz bilan menda bo'lmaganda unaqa yoshlik. O'shaning uchun men bularga qilib beryapman-da. Farzandlarimni iloji boricha har xil davlatda ko'p aylantirib, iloji boricha yashatmoqchiman. Ko'rsin, dunyoni ko'rsin. Undan keyin уже mukammal odam bo'ladi. Qarang, yana ana savol, endi O'zbekistonlik biznesmenlarimiz, insonlarimiz bordir kelajakda bu yerda uy olmoqchi bo'lgan. Uy tanlayotganda mana tushunishim bo'yicha siz to'g'ri tanladingiz. Oldingiz 2 yildan keyin 100% ga narxi o'sdi, 500 mingga aylandi. Qanday kvartirani tanladingiz? Menimcha bu yerda predlojeniyalar ko'p, juda ko'p. Men kuysa ham bo'ladi. Kuysa ham bo'ladi. Ishlarim bor, pul kvartira olib qurilmaganda kansalar kvartirasiz. Da, unaqa bor. Ayniqsa Turkiyada juda anaqa znamenitli bunaqa holatlar, ya'ni mashhur holatlarda bular. Shu bu yerda odamlarni ko'p kirat qilishadi deb. Da. Eshitdim, o'zingiz ham aytib berdingiz. Ko'p, ko'p. Qarang, men bu uyni tanlaguncha 4 ta joyda yashab ko'rdim. Men aziyatskiy tarafda bitta joyda yashadim, 3 ta Yevropada yashab ko'rdim. Ya'ni kvartira olib oldin arenda qildim. Ha, oldin arenda qildim, потому что pandemiya, men hech narsani bilmayman. И faqat adashmasam shanba yakshanba, yo'q, 5 kun chiqish mumkin edi ko'chaga, shanba yakshanba chiqarmasdi-da. O'sha 5 kun ichida men faqat qarab yurdim. Вот. Qarab yurdim, uylarni boshqa qildim. Keyin mana shu rayonga kelganda uni ham Zulfiqor topgan. Men topmaganman bu. Keyin aka mana shu zo'r uy bor deb bitta ko'rasmi deb bitta olib kelganda yaxshi bo'lib qolganman. Bo'ldi. Endi bu yerda oformlanish masalalari sal qiyinroq. Вот. Hozir yengil bo'lib qoldi. O'sha paytlarda endi ko'p go'st struktura ishlamasdi. Keyin bu yerda mana qanaqa narsa bor-da, kvartirani sotib olsangiz, grajdanstvo berishadi. Sizga taklif etishganmi? Taklif etishgan. Потому что bo'ladi. Bo'ladi. Nimaga deganda u paytda grajdanstvo 250 ming edi. A как раз men o'shinga tushuvdim-da. 3 oyda beramiz deyishgan, lekin menga nima yo'q kerak. A nima qilaman? Siz o'zi Qozog'istonning fuqarosisiz. Qozog'iston fuqarosiman. O'zbekiston fuqaroligi yo'q. Ya, Qozog'iston fuqarosisiz, hech qayerda boshqa fuqarolikni olish haqqi yo'q-ku Qozog'istonlikdan. Yo, avrasiz. Avrasiz, da. Просто qonunan o'zi mumkin emas ikkinchi fuqarolik, lekin juda ko'p qozog'istonliklar Turkiya fuqaroligini olishgan. Siz o'zbeklar bilan ko'p ishlaysiz. Nimaga qozoq pasporti, nimaga o'zbek pasportini olmagansiz? Xo'p, birinchidan men Qozog'istonda tug'ilganman. İkincisi de, o paytlarda
O'zbekistonda fuqaroli deyarli berilmasdi. Lekin men topshirganman fuqaroligiga. Olmaganmiz. Yo'q, olmaganman, lekin ololmaganman. Olmaganman emas, ololmaganman. Shu bilan keyin bor. Qiyin deb eshitganman O'zbek fuqaroligini. Ancha-muncha men do'stlarim tam. Yo'q, o'tta bitta sharti bor. Qiyin bo'lib qiyin emas. 91-yilgacha O'zbekistonga kelgan bo'lsangiz, unda olaverasiz, problema yo'q. Hozir hamma olyapti. Ha. Ama 94 kelganman-da. Adam ish bilan kelganlar 94dan 2010-yilgacha men O'zbekistonda katta bo'ldim-da, Toshkentda. Evet. O'shaning uchun men u anaqaga tushmadim. To'g'ri. A bolalaringiz qatti fuqarosi? Bolalarim Qozog'iston fuqarosi. Da? Da, Qozog'iston fuqarosi. Qatti fuqarosi yaxshi bo'lgan Turkiyanimi yoki Qozog'istonnimi? Hozirgi paytda Qozog'istonniki yaxshi. Juda ham. Da. Juda baquvvat. Nima kelganini aytaman. Misol uchun Koreya biz viza bizga. Bilasizmi? Misol uchun Koreya vizasi ham kerak emas. Yo'q, kerak emas. Bir oy bemalol borib kelasiz. Boshqa davlatlar, misol uchun Amerikaga kirsangiz ham, mana yaqinda Yevropaga ham adashmasam 10 so'm. Juda oson. Biz daje 5 kunda olamiz. Daje bormaymiz ham posolstvoga-da. Yaqinda butun oilamga 10 yilga Amerikaga yuborib berdim. 10 yillik viza. Ya'ni kirib bitta menga berishmadi, qolgan hammaga berishdi. Ya'ni pasportda eng kuchli taraflari bu boshqa shaharlarga be o'sha muammosiz. Muammosiz bo'lish, da. Da. Mana bu yotoxona, shuning bo'yicha. Bu yotoxona, ha, bu oilaviy anaqamiz. Aha. Vot. A bu birinchi etash oilaga tegishli. Aha. Aha. Yuring, bu oilaviy biz ubornaymiz. Bu ikkinchi etash faqat menga tegishli. Vot, bu meni ijodiy xonam. Bu yerga mendan boshqa hech kim kirmaydi. Nimaga? Bu yerga bitta Zulfiqor kirishga haqqi bor. Ito ish bilan. O'zi tozalaydi, o'zi qaraydi, o'zi ana qiladi. Nimagaligini tushuntiraman. Chunki bu yerda juda mana nima deydi? Rejalar bu qarasa bo'ladimi rejalarni? Mayli, agar tushunsangiz, men juda qisqa yozaman-da, shuning uchun ko'p ham odam tushunmaydi. Vot. Bu nima? Bu как бы boshdagi narsalarni tashab qo'yaman-da, mana shunaqa. I bu yerga nimaga kirish mumkin emas deyman, bolalar-ku endi. Bolalar bo'lgandan keyin kimdir yirtishi mumkin, chizishi mumkin, yoki boshqa qilishi mumkin. Bu narsaga bu yerda iloji yo'q. Mana menda yana anaqa materiallar bor. Bu yerda nima deydi? Kitoblar bor. Vot, bilasiz. Hammasini nomda tashab qo'yaman. Alohida juda ham taniqli odam ko'rinmoqdi men bu. Ha, buni ma'no. Anaqa bo'lib qopti endi, reklama bo'lib qopti. Ya bu birinchi kitobim. O'zingiz kitobingizni o'zingiz o'qiyapsizmi? Yo'q, o'qimayman. Bu nima? Mamta webinar yo boshqa narsa o'tkazganimda tursa kerak-da. Vot. Atak mana boshqa kitoblar parallelni yozdim. Kitob haqida so'ramoqchi edim. Da. O'zbek tilida yozilgan. O'zbek tilida yozilgan. Nech pul tikdingiz kitob qilish uchun? Nima haqida bu kitob? Bu kitob juda qimmatga aylandi menga, chunki 100 mingta tirajga gaplashilgan bu. Vot. I hozirgi kunda O'zbekistondagi bestseller. Bu shaxsiy rivojlanish. Shaxsiy rivojlanish orasida mamnaqa nimalar qoldirganman spetsialni. Vot. Mamnaqa joylar, chtobi har bitta odam, misol uchun hammani ham kelib o'qishga yoki bir anaqa qilishga vaqti bo'lmasligi mumkin yoki puli bo'lmasligi mumkin yoki sharoiti bo'lmasligi mumkin. Ana o'shalar men siz ham bemalol ishlab yurish uchun mana shunaqa qilib qo'yganman. Xo'p, menga qiziq bo'lgan narsa, nech pul tikdingiz bunga? Pulda bir 100 ming dollar atrofida tikildi. 100 ming dollar shuncha kitob. Endi nech pul olib keldi? Yo, buni sotuv zo'r bo'ldi, lekin bir 250 ming dollardan o'qlandi, pul olib keldi. Ya'ni kitob biznesi yaxshi biznes. Lekin men biznes qilmadim. Nimaga deganda, qolganini ham o'zi kitobga qildimki, boshqalarga ham yetib borsin deb. To'g'ri, bundan menga vashi pul kerak emas. Shundan mehr berib qildingiz. No, yaxshi, qiziq kitob bilan shug'ullansa O'zbekistonda, ya'ni pul ishlasa bo'ladi. O'zbek hamma kitobda ham emas. No, nimaga deganda, bu birinchidan qimmatda bu. Nech pul? Bu 250 ming so'm. Bilmadim, dollarda qancha bo'ladi. Bu nima yo, rasmiy so'zda. Yo, uning uchun emas. Bu mana misol uchun qog'ozlari hammasi Belgiyadan kelgan. Bu pandemiya payti edi. Hamma narsa qimmat edi. Misol uchun men xohlardim bu kitobni tan narxini rosa tushirib, iloji boricha bir juda arzon qilib sotishligini xohlardim. Nu, bu qimmat aylanib qoldi-da bu kitob. Men Belgiyadan kelgan qog'ozlari pandemiya payti juda qiyin bo'lgan. Buni bitishi qiyin bo'lgan umuman. Buni ustida rosa ko'p odam ishlagan. Oho. Do'stlar, o'qiganlar bo'lsa kitoblarni kommentariyada izoh qilib qoldiringlar, o'zingizning fikringlarni, yoqdimi, yoqmadimi, nimaga? Da. Shunaqa. 100 ming tikdingiz, 250 ming chiqardingiz. Da, приблизительно shunaqa. Bu qiziq istoriya bo'lar ekan. Da. Menga bir qiziq edi, O'zbekistonda hozir moda bo'yapti-yu, lekin kitoblarni chiqarish biznesmenlarning ichida. Da. Lekin bu pul uchun qilinmagan, lekin. Rosti gap bu. Endi umuman o'zi bizani o'zbeklar pul uchun ishlamaydi. Yo'q, men rostdan samimiyat, pul uchun nima qilishimni men aytaman.
Ha, no bu pul uchun emas. Bu pul olib keldi deysizmi? Bu nimagaligini aytaman-da. Men o'zimga o'xshab qotdi bo'lib, ana qiynalib qotdi bo'layotgan bolalarni olib realni ishlash uchun qilganman buni. Maqsad faqat shu bo'lgan, lekin pribilda bo'ldi. Men yashamayman bu narsani shunaqa. Bu yaxshi, no aytganingiz ham yaxshi bo'lmasa bizda qanaqa ishlaysan bunda? Yo'q, bu pul uchun qilmagan, bunda pul ishlamayman. Bundan pul ishlamayman deb botdan pulimni nomdan sanab tashlashadi. Mana Jahongir, bu mani balkonim. Xo'p. Bu balkonda nima qilasiz demaysizmi? Nima qilasiz? Ertalab 5 da, bomdoddan keyin shunda bitta kofe damlaysiz. Mana o'tirasiz. Mana chaykali keladi. Men sizga qilib mana kitob olib o'qiysiz bu yerda, kofeni ichib. Bu havoni hech qatdan dunyoni hech qatdan topa olmaysiz. Mana ertalabki, mana dengiz yaqin 5 minutlik yo'l. O'shani hidi kelib turadi mana shu yerga. Chaykali mana sayriydi. Juda zo'r havo bo'ladi. Mani ertalab maza qilib kitob o'qiydigan to'chka masjid bo'ladi. Men o'yladimki, ertalabdan viski ichadigan joyda bo'ladi. Yo'q. Bu yerda kofe ichiladi. Shunaqa. Bu da. Mayr. Mana keyingi xonani ko'rsataman. O'zingiz ko'rayotgandirsiz, xonalar rostdan ham bu etaj sizniki ekan, bechora farzand. Bu faqat menga tegishli, nimagaligini aytaman. Chunki biron bir davlatga uchadigan bo'lsam, qaytib kelib turib, sразу yana ketishim mumkin-da. Shuning uchun menda hamma narsa tayyor turmasa, men ishlamayman. Ixtiyor Dusmanov etaj ekan-da, do'stlar. Da, da. Bu yerga nima deydi, bu Kenez sexi, mana ko'rasiz. Bu yerda hamma kiyimlar tayyor turadi. Mana bu yerda shimlar, bu yerda ko'ynaklar, bu yerda kostyumlar. Faqat klassik kiyasiz. Qaray, bu yerda bagajlar. Mana har xil sumkalar. Ras keldingiz, tirs kiyindingiz, bo'ldi ketasiz o'sha sразу. Bagaj ham hamma narsa tayyor turadi. Chunki kelgan paytda bir paytda o'zi yuvib, uni dazmollash ilojisi yo'q-da, bu qiyin bo'lib qoladi. Himchiskadan ham vaqtida kelmaydi narsalar. Kimni oynaga qarasiz, ketaverasiz. Kimlarni ko'rsa bo'ladimi? Ko'rsa bo'ladi. Nima firmalarni yaxshi ko'rasiz endi? Xo'p, firmalar bo'yicha har xil. Mana oxirgi payt menga kos yoqyapti-da. Mana kos ko'raman, Lacoste, Zara bor, Massimo bor, Armani bor, Boss bor. Zara parli kiyasizmi? Kiyaman albatta. Loro Piana yurmaysizmi faqat? Loro Piana da bitta yoqmaydigan narsa bor menda. Ularda bitta oyoq kiyim olishingiz uchun ham ustini ham olishingiz kerak-da. Usti yoqmasa nima qilasiz uni? Shunisi yoqmaydi-da menga. Shuning uchun endi bularni hammasini vaqtinda men olmayman-da. Buni keyin sotib oladi. Olib keladi, men kiyib ko'raman, yoqsa qoladi, yoqmasa yana obratni ketadi. Вот. Buni olib yoki buni mamnaqa qilishga menda vaqtim ham yo'q buni. Endi qimmat kiyimlarni yoqtirmaysizmi? Qimmat narsalarni. Mana qaysidir kostyumlar bor. Misol uchun mana bu. Eng qimmati qaysi? Bu Vakko. Mashi bitta anafasi. Nech pul turadi? Bu 1.5 ming dollar turadi. Pidjak ko'z. Yo'q, buni tagi ham bor. Buni tagi ham kostyum shim. Вот. И Armani bor. Mana bitta. O nech pul? Bu где-то bir 3 ming dollar turadi. Rosa havo dimakan boru, kichkina xonada biz konditsioner yo'q, terlatamiz isib. Bu yerda xona nima deydi? Shkaflar sig'maganligi uchun biz mana bunaqa qilyapmiz, oson bo'lishi uchun stilash qilyapmiz. Prosta i bu yerda qotdi mana bunaqa anaqa turadi. Mashina havo aylantirib turadigan, потому что kiyimlar yomon bo'lib qoladi. Juda vlaga ko'pdi bu yerda. A uni qo'shmadik, juda shumlidi. Juda ovozi baland uni. Keyin. Yana o'zimni xonam bu kechqurun kelganimda Jahongir. Pastda mehmon bo'lsa yoki bir anaqa bo'lsa, men bu yerda qolaman. Chunki men xohlagan paytimda uyg'onib ishlashim mumkin-da. Tushunasizmi? Ras turding, hech kimga xalaqit qilmading, borib ishlayverasan. Cha zo'r qilib qo'yibdilar. Charchasalar Ixtiyor Do'smetov etajga ketdim-da, bo'ldi, shu yerda qoladilar, yashaydilar, bas kim tushaydi. Yo, oyim kelsalar bu yerda yotadilar, men pastga tushaman. Yaqinlaringiz ham bo'ladi. Gostivoy xonada? Gostivoy xona ham. Men ham bu odam o'zini osib qo'yishi mumkin. Yo, bu xonaga o'zi yo uxlashga yo o'zingiz oshishga kirasiz-da. Hazil albatta, bu bilmayman nima uchun bunaqa bo'lgan. Вот. Shunaqa qilib qolgan. Mayli, bu yerda nima hojatxona? Bu yerda, bu yerda borning. Bu yerda faqat sizning shaxsiy hojatxonangizmi bu yerda ham? Yo'q. Bu yerda unaqa deya olmayman, потому что kir mashina ham shu yerda, там душевая ham shu yerda, boshqa ham shu yerda. Siz millionerlar bilan ishlaysiz. Katta biznesmenlar bilan ishlaysiz. Ularni o'qitasiz. Ularga og'ir aytganda aql o'rgatasiz. Xo'p, shunaqa deydi. Endi odamni gap bilan lekin o'zingiz unaqa million dollarlik uyda yashamayapsiz-ku, ularni miqyosida oddiyroq uy. Nimaga? Odamda endi qadriyat har xilda, ценность har xil bo'ladi odamda. Masalan, men har bitta davlatdan unaqa uy quvradigan bo'lsam, misolni, u uy birinchidan meni bog'lab qo'yadi o'sha davlatga.
Ben ki hazır doğru kemiydi. Ben 50 yaşım geçe maksat koyuyorum. Ben devletlerini yazıp koyuyorum. Ben kaysi devletle giyişim, barışım gerek. Şunun için, deme deydi, Çetel'deki hazır, misalı, birinci uyum bu de. Kıtıyorki uy buldu. Şimdi ne yapalımızı? Dostlar, eslat bu tamam. Biz Türkiye'nin kıtıyorki düşmentifi kuzlar bilen kurumumuzu. Da. Kanda okulab, bu da Özbekistanlı biznesmen, Özbekistanlı biznes kararıyım biznesmen, o da yaşayışına. Kız kaka var mısın kıtıyorki? Sizlarga İstanbul'da yaxtadi ko'rsataman. Yaxtadi. Ha, pachim, patam ushta ham Yevropani, ham Osiyoni bir paytda ko'rsatish imkoniyati bor-da. Tanishim turk seriallarini yaxshi ko'radi-da. Ha. Seriallarini ko'rib, botga kelgandan keyin, voy, serialda vobshe boshqacha edi-yu, bu yerda sal boshqacharoq ekan. Mana boya sizga aytgan bizning kontraktdagi mashinani olib yuradi bizani. Postoyanlik. May, baxma. Ana xolos. Yo, bu almashib turadi. Bu kontraktda yo'q firmaniki. Xo'p, mana keldik. Ha, da bo'lmasa, Boylani Istanbul'da, Turkiyasi. Da da da. Qatki keldik xos. Biz Bebekdamiz. Bebekda biz eng qimmat mahalla. Eng qimmat mahallalardan biri. Shu yerda eng boy turklar yashaydi. Da. Turistlar, yaxtalar, yaxtalar. Taxminan uy necha pul turadi bu yerda? Ana shu suv bo'yidagilar, men biladiganlarim eng arzoni shu 2-3 milliondan boshlanadi. 2-3 million dollar. Ne ketdi yo'q. Mahalla yaxtada ko'rsata, mahalla ichkariga kiramiz. O'zbeklarimiz yashaydimi bu yerda? Men eshitmaganman. Da. Do'stlar, xalq nasib qilsa bizlar ham o'zbeklarga shunday joyda yashab. Niyat qilib yurganlar bor. Niyat qilib yurganlarga like, kommentariyada qo'llab-quvvatlanglar. Yuringlar, baliq ushlayapti, ko'ramiz. Yuring. Можно снять. А что, not big fish? Yes? Big fish is Stavrid. Stavrida. Stavrid. Not big fish. А катта балык, нет катта балык? Нет. Ана достлар қарайли атмосфераны. Балык ушешватты. Истанбулга келиб балык емаш хато де, достлар. Atmosfera bomba, ixtiyor aka. O'zingiz ham bunday baliq ushlamaysizmi? Men baliq ovini fanat emasman. Men fanatiman-da, yoqadi menga juda. Men o'zim rosa charchagan paytimda o'zim bitta o'zim o'tirib 2 soat, 3 soat aylanib kelaman. Ha, bitta o'zim. Osmanskiy imperiya bo'lgan. Da, Osmanskiy imperiya bo'lgan birda. Lekin turklar maladis, aeroporti eng katta dunyoda, dahshat. Port juda ham rivojlangan, rosa pul ishlanadi bu yerda. Juda ko'p. Rosa pul ko'pligiga qaramay, o'rtancha oylik necha pul Istanbulda? Eng kam oylik bir shu 5000 liracha taxminan. 250 dollarcha bo'lsa. 250 dollar? O'zbekistonda ham shunaqa oyliklar? Undan ham ko'p O'zbekistonda. Ha, qaysi? Qoyil do'stlar. Nimaga unaqa arzon? Endi iqtisodi juda tushib ketdi deb bilan. Ha-da. Oldin misol uchun 5000 liras qancha bo'lgan? 5000 liras taxminan 1000 dollar bo'lgan. Bir 1000 dollar bo'lgan. Misol undan ham ko'p bo'lgan vaqtda. Unda ko'pchilik ham ishlasa arziydi. Hozir endi o'sha pulni top yurganlar dollar hisobida juda kam bo'lib qoldi. Shuning uchun ko'pchilik qaytib ham ketdi, kamaydi odam. Lekin bitta gap qattiq aytdingiz, bu yerda o'rta hol yo'q, aholi yo'q, juda ham boy yo'q, kambag'al. Kambag'al. Qarochi bunda olib qolsa Istanbul chiroyli, lekin bir tomondan juda ham qiyin bo'ldi ham yashash. O'ziga yarasha muammolari bor. Bor, bor. Joriki bizani yaxtami shundoq qilib aylanadigan? Ha, bizani yaxtamiz shu. Qani bismillah. Qani yuringlar. Katta katta kichkina emas. Da. Yetarlicha. Chora aka, shunday qilib Bosfor dengizida sarqomiz ham. Ha, Bosfor. Bosfordamiz. Tez-tez chiqib turasizmi shunaqa? Ha, bir xil paytlar juda ani asablar o'ynab, bir rosa charchagan paytimda bitta o'zim chiqaman. 2 soat aylanib kelaman, yaxshi bo'ladi shun bilan yana. Shunday qilib oyiga qancha pul topasiz? Oyiga emas, yiliga. Yiliga. Milliondan ko'p. Milliondan ko'p. Da. O ko'p qancha ko'p? Endi ko'p. Har yili har sanashash ko'ramiz. Men bir yilda 20 tagina odam olaman.
har xil darajadagi tadbirkor bo'ladi. Shuning uchun hozir meni ma'mincha deb aytmayman, lekin men uchun ya'ni mana shu qilayotgan ishimda milliondan kam bo'lsa, v prinsipe kam bo'ladi. Da? Da. Hop, na oylik xarajatlaringiz qanaqa Istanbulda? Necha uchun? Meni o'zimni shaxsiy xarajatim kam. Nimaga desiz, men kun davomida nima xarajat qilishim mumkin, misol. Lekin eng asosiy oilaga, ota-onamga, undan tashqari o'zimni qiynalgan qarindoshlarim bor, undan tashqari beyob bechoralar bor, boshqalar bor, yog'ib-yog'ib bir 30 ta oilani yordamlashamiz. Oyiga qancha xarajat qilasiz shunday qilib? Shaxsan o'zimgami? Oilangizga. Ha, masha ofis bilan uy orasida bir 10 ming dollar ketadi oyiga. Ha, aniq. Bu eng kami. Bu eng kam. Agar yana boshqa-boshqa xarajatlar bo'lsa, misol uchun har 3 oyda oilaviy dam olamiz. Men o'zim ham dam olaman. U paytda uje o'sadi yana. O'zimga hayotimga ko'p pul kerak emas. Menga bitta kofe bo'lsa bo'ldi deysiz. Nimaga unda shuncha pul kerak sizga? Nima qilasiz pullarni? Yordamlashaman. Ota-onam bor, men boqqan, ukalarim bor, shogirdlar bor, qiynalganlar bor. O'shalarga yordamlashaman, shundan mazza qilaman men. Shundan rostdan mazza qilib yashayman. Do'stlar, yordam kerak bo'lsa Ixtiyor Do'smetov mamtin Instagramlarda ko'rsataman, yozinglar. Shu bo'ldi. Tamomsiz. Xo'p. Coaching 1 million dollardan ko'p olib keladi o'z. Klubcha, biznes klub. Biznes klub bo'yiga yetganimdek, taxminan agar xudo xolasa yaxshi ketib tursa, bu hali tendensiyada bo'ladigan bo'lsa, bu ham bir 1 milliondan ko'p olib keladi. Xo'p, mana shu coachingiz bo'yicha qani ismlarni aytib chiqing mana shogirdlaringizdan. Xurshid To'rayev yana kimdan? Xurshid To'rayev bor bizda o'qiganlardan. Misol brendlarni ayta qolaylik, ko'pchilik taniydiman. Ermak brendi, misol uchun umumiy dasturlarimizda Evos kelgan, misol Evos rahbarlari. Evos rahbari kelgan. Evos rahbari kim aytgancha? Husomiddin akam bilan Rahmonali, ular ikkita. Ikkita inson. Ha. Ular ham multimillionerlarmi? Albatta, endi nima deb o'ylaysiz? 60 ta tochka ochgan odamlar. Ular nimaga kelgan? Ular bizani umumiy dasturlarga kelgan. Shaxsiy coaching emas, umumiy dasturlarga kelishgan. Alohida ham bir nima ham qilganmiz, gaplashganmiz, boshqa qilganmiz, yaxshi bo'ldi. Yaxshi biznes yuritayotgan akalarimiz. Xo'p, juda ko'p Oilton bor. Mana hozir Farg'onadagi, umuman O'zbekistondagi neftinoy kompaniyalarni bir ko'zga ko'ringanlardan biri. Aniq 5 taligiga kiradigan. Qanaqa obrotida? Taxminiy obroti bir 50 million dollar. 50 million dollar. U shaxsiy coaching kelgan sizga. Shaxsiyga ham bir marta kelganlar, undan keyin bizning Mix klubi a'zosi ham ular. Undan tashqari boshqa brendlar ham juda ko'p. Misol hozir hammasini aytish mumkin. Misol nima deysiz? Ayol kishilar bor. Mana hozir Maftuna Arabbayevna hozir mana o'zbek ayollar tanimayman, rostini aytaman, men transplant qilaman. Muxlislar tanir balkim. Nima qiladilar ular? Ular imenni ham ta'limdalar, mana oxirgi payt ta'limda bo'ldi. Ular zo'r, kuchli shaxsiy brend qurdilar. O'sha paytlari menga kelgan paytlarida, men esimda bor, kechasi yig'lab, ustoz, men bu oy minus 2 ming dollarda chiqdim, minus 5 ming dollarda chiqdim deb aytardilar. Hozir menimcha bir 100 ming, 150 ming dollar pul topadi. Har oy. Da. Qoil. Juda ham yaxshi va juda ko'p. Men o'ylayman, o'sha nimada ko'rsatasizlar, masalaga logotiplarini beraman, agar iloji bo'lsa. Sizni muxlislaringizga ko'rsatsangiz, ko'pchiligi bir 50% aniq tanish. Xo'p, ko'p boy odamlarni ko'rasiz, pulli odamlarni pullar bilan o'zingiz ko'rasiz. Pul baxt olib keladimi? Olib keladi. Pul baxt olib keladi. Agar nima uchunligini bilsangiz, то есть nima uchun topayotganingizni bilsangiz, o'sha pulingiz yaxshilikka xizmat qilsa. То есть sizni ham, sizni o'zingizga ham xizmat qilsa. Agar xizmat qilmaydigan bo'lsa, unda qiyin. Lekin baxt olib keladi. Biz ham, men misol uchun, men ham kambag'al oilada o'sgan bo'laman, tug'ilgan bo'laman, boshqa qiyin. Men ham o'ylaganman, pul qanaqa baxt olib kelishi mumkin, boshqa deb. Shunga ishonib yurganmiz-da endi biz katta bo'lganmiz. Lekin juda ko'p imkoniyat beryapti-ku. Misol ko'pchiligiga qanaqa qilib yordam berasiz? Pul bilan yordam berasiz. Oddiy misol aytaman. Yaxshi er bo'lmoqchi bo'lsangiz ham pul bo'lish kerak-da. Yaxshi aka bo'lish uchun ham pul kerak. Endi mana qarang, sizning shaxsiy coachingingiz pul turadi. Sizni har xil odamlar ko'radi. Katta biznesmenlar ham, o'zining yo'lini boshlayotgan yoshlar ham. Mana
tasavvur etamiz, kimdir bizning videomizni qarab o'tdi. Xo'p, mana situatsiya shunchalik yaxshi emas. 10 ming dollar oyiga pul ishlamoqchi. Qanday qilib u pulga chiqsa bo'ladi? Nima mana konkretni nima tavsiya etasiz? Xo'p. Qarang, mani fikrimcha любой odam 10 ming dollarga chiqa oladi. Любой odam, даже juda talanti yo'q odam ham-da, lekin talant hammaga berilgan. Prosta muammo nimada deydigan bo'lsak, odam o'zini ustida ishlagisi kelmaydi. Bu eng qiyin narsa, odam o'zini ustida ishlash. Misol siz 10 yil oldin hozirgi topaman, topayotgan pulingiz o'ylamagansiz topamandir, to'g'rimi? A siz nima qildingiz mana shu kanallarni rivojlantirish uchun? Qancha mehnat qildingiz? Qancha davlatga bordingiz va hokazo. Misol, o'zim yoqqan ishim ham shuna. Ha, mana xuddi shu narsa. Men o'shaning uchun juda ko'p aytaman. O'rtoqlar, 1000 dollar pul topdingmi? 100 dollarga o'qi, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa 100 dollarga 10 ta kitob olib o'qi. Moliyaviy o'sha finansiy intellektni oshir. Nimaga men o'qimaganman kitob? Shart emas, kimdir o'sha to'g'ri anaqaga tushadi, atmosferaga tushadi. Kimdir. No, bu hammada ham bo'lmaydi. Misol uchun men boshimda ustozlarim bo'lgani uchun men kitobdan boshlamaganman. Men o'sha yaxshi pul topganimdan keyin kitob o'qishni boshlaganman. Misolida, tushunasizmi? Agar hammada hayot har xil bo'ladi. Kimdir yaxshi okruženiyaga tushib qolsa, yaxshi yon atrofga. Unga shart emas, chunki boshida yo'l ko'rsatadigan odamlari bor. Ya, bo'pti, shu tomoshabin ko'rayotdi, aytdi, buni tushunamiz, ixtiyor ketdi, qanday qilib 10 ming dollarga chiqdi. Qarang, bu 10 ming dollar masalasi juda ko'p prikol bo'lib ketgandi o'zi. Men 10 ming dollar men bekor bu savolni bermayapman, videoingiz bor-da, YouTube'da. Bitta gap aytaman. Bunga mavzuyimiz mana 10 ming dollarlik daromadga chiqish, men o'zim va'da berganimday, oddiy qilib tushuntiramanda, 10 ming dollarmi, 100 ming dollarmi farqi yo'q. 10 mingdan boshlaydi. Yo'q, u narsa yo'q. Birinchidan 10 ming dollar topaman deb harakat qilmang, bu juda kam, o'rtoqlar. Сразу millionni ko'zlayvering. Сразу millionni ko'zlang i prosta qilayotgan ishingizni zo'r qilishingiz kerak bo'ldi. I shunaqa zo'r qilishingiz kerakki, boshqa birontasi qaytarib qila olmasin. Buni bilaman deyotsam o'shabing. Qanday 10 ming dollarga chiqaydi? Mana shu yo'li. Birinchi, yaxshi ko'rgan ishingizni topasiz, o'sha ishingizni любойidan yaxshi qilishingiz kerak. Bo'ldi. 10 ming ham bo'ladi, 100 ming ham bo'ladi, hammasi bo'ladi. Bu tushunasizmi, siz hozir aytmoqchisizki, nimandir olib, nimandir sotib shunaqa. Yo'q, men uni bilmayman. Men unaqa o'ylamayman. Men nima o'ylayotgan bo'lsam, siz aytgan narsangizni odam o'zi yetib kela olmaydimi? O'zini qilgan ishini yaxshi qilsa, pul topadi bo'ldi. Bu oson deb o'ylaysizmi? Bu eng kamida 10 ming soat degan. 10 ming soat degani bu 10 yil degan. Yo, siz nima kerakiz bo'ldi? Tushunmadim. 10 ming dollarga chiqish uchun. Endi tushunasizmi, men sizga aytaman, agar biznesda misol tijorat yoki savdo bo'lsa, men u temaga aralashmayman. To'g'ri, u mening mavzuim emas. Uni o'zini ekspertlari bor, uni o'zini anaqalari bor. Ani 5 ming dollargacha, 10 ming dollargacha qaramaydi demaysiz? Yo'q, demayman. Unaqa. Katta biznesmenlarni o'sha tupikka kelib qolgan, emotsionalni yo'q qolgan, o'sha qiziqishi yo'q ish nimaga, o'shalar bilan ishlaysiz. Mana psixolog o'xshab. Da, endi qarang. Mana bitta akamlar bor-da, Karim akam, multimillioner odam. Даже milliarder desa ham bo'ladi. Men ularga misol uchun o'zimni darajamdan turib savol beraman-ku. Shu paytda menga aytadilar-da ko'p. Men seni raqamlaring atrofida o'yla olmayman deydi, prosta. Men senga maslahat bera olmayman deydi. Patr tushunmayman. Ular v основном import bilan shug'ullanadilar. Qozog'istonga juda ko'p mahsulotlar, ya'ni o'tta juda ko'p. Yo'q, yo'q. Qozog'istonlik akamizda. Da, qozog'istonlik akamiz, o'zbek akamizda. Soktan tortib hamma narsa, vot bitovoy deylik, даже qurilish. Karim aka mehmonga chaqiring. Siz Almatada ko'rishamiz, xudo xolasa. Sizga to'g'ri keladigan sonlardan vaprosta beramiz. O'shalar ham misol uchun mendan nimadir so'rasalar, mendan so'raydilar, lekin men so'ray olmayman, chunki men topayotgan moliyani ular tushunmaydilar. Ular uchun juda kam u. Tushunasizmi? Vot. Xo'p, Istanbulni 5 ta plusi, 5 ta minusini chiroyli qilib bir mamlaqa deb tushuntirib bering. Xo'p, 5 ta plusidan boshlaylik. Plusidan boshlaylik. Yaxshi. Xo'p. Birinchidan o'zingizlar ko'rib turganidek, mana bu Bosfor suvi bor. Xohlagan paytingiz chiqishingiz mumkin-da. Bu sharoit uncha-muncha davlatda yo'q. Не то, что davlatda, a shaharda yo'q. A bu yerda ofisdan chiqdingiz, сразу уже dengiz bor. Mazza qilib dengizda bo'lishingiz mumkin. Вот. Ikkinchisi havosi. Eng zo'r tarafi. Uchinchisi bu ovqati bo'lsa kerak. Ya'ni bizga to'g'ri keladi. To'rtinchidan bu har qadamda bu yerda masjid bor. Ya'ni bu nima degani? Azonning ovozi eshitilib turadi, har doim Xudoning borligi esingizda turadi. Любой payt. Вот. Beshinchisiga keladigan bo'lsak,
o'sha 5-sinfda qiynalar ekan menda. Bu yerda misol uchun menga o'zimga yoqadigani, bu yerda biblioteka, butun mirovoy biblioteka bor. To есть qidirmaysiz hech qayerdan, zakaz ham qilmaysiz deyarli. Turk tilini bilsangiz bo'ldi. Minusiga kelib, minuslarni aytaman. Da, minuslariga keladigan bo'lsak, eng katta minusi bu probka ko'pligi. Ya'ni har doim probkada yurasiz. İkincidən adamların agressiyası var. Bunge nima deydi? Yəni şunaqa bo'lgan mentalitet. Üçüncüdən mənə yoqmaydigani, məsəl üçün mən erkin nazar qıb maşını alıb hayda olmayman de. Bu qiyin, İstanbulda maşına haydash qiyin. Vot. Minusları v prinsipi şu. Unaqa başqa juda katta minusunu bilmayman. Şu? Yo'q, oddiy narsalar endi so'z. No, oddiy-da rostdan ham. Endi hamma biladigan oddiy anaqasi shuda. Ixtiyor aka, qana ozgina tushuntirib berib yuboring, qatta bizga mana bu San Fransiskoning mostiga o'xlagan mostda. Da. Bunaqa mostdan 3 ta. Aha. Xo'p, biz hozir Sarier degan joydamiz. Va Sarier uje Istanbulni prinsipi eng oxir uje bu yerda Qora dengizga chiqib ketiladi shu. Vot. Az biz bunda qaytamiz, Osiyo tarafı bilan bunda yana o'zimizni boyiga bebekka boramiz. Vot. Bu yerda endi eng ano spalni rayon deymiz u. Puli bor insonlar uchun eng maza qilib bir oilaviy yashaydigan rayonlardan biri. O'sha 2-3 million dollarlik uylar bu yerda. Bu yerda har xil. Bu yerda uje nima deydi, narxlar o'ynaydi. Bu yerda arzon ham bor, qimmat ham bor. Nimaga bog'liq? Bu qanchalik suvga yaqin yoki uzoqligiga. Ha, da. Da. Suvga yaqin bo'lsa, suvga yaqin bo'lsa eng qimmati. Uje 500 metr tepaga chiqsangiz, uje 10 barobar arzon ham bo'lishi mumkin. Istanbulda cho'milib bo'lmaydi, lekin bu yerda cho'milishmaydi. Endi Bosforda men cho'milmaganman, lekin cho'milishadi. Mana boya ko'rib keldik, boya. Antaliya nima dengiz? Antaliya endi Antaliya. O'rta yer dengizi. Ha, o'rta yermi? Da. Srednye Zemnomorye. A Bosforda nima cho'milmaysiz? Birinchidan suv shur. İkincidən anu meduzalar var, başqalar var. O'shanga lutsi bo'ldi cho'milmagan yaxshi imenda Bosfor ro'zda. Imen İstanbulda, mana. Da, İstanbulda. E ko'p ko'ryapsiz kemalar mana. Portlar o'tyapti, bularni yoqilg'isi tushadi, boshqasi tushadi. O'shaning uchun lutsi moreda, o'sha dengizda cho'milgan yaxshi. Hayotda mazmunni yo'qotib qo'ygan insonga nima maslahat bera olasiz? Birinchi bo'lib o'ziga qarab yurish kerakda любой odam. Hayotini mazmunini yo'qotdimmi? Realni men bu hayotda nimani xohlayapman o'zi deb realni o'tirib o'ylash kerak. Bu anu shunchaki nima xohlayapman? A pulim bo'lsa, bu bo'lsa, bu bo'lsa bo'ldi degani emas. Realni o'ziga kelish kerak. Hamma baxtni yoki hamma pulni umuman hamma narsani tashqaridan qidirilmaydi. Odam o'zidan qidiradi. Agar o'ziga to'g'ri kelmasa yoki qanaqadir narsa yoqmasa, u prinsipi o'zida-ku. Undan voz kechish ham mumkin, unga yaqinlashish ham. Shu bu juda oddiy o'zi. Biz katta problema deb yurgan narsalar oddiy narsada. Yechimi ham oddiydi. Depressiyada yurgan odamcha qanday chiqsa bo'ladi depressiyadan? Depressiyadan chiqishi uchun men hammaga maslahat beradiganim, ayniqsa tadbirkorlarga, men aytaman, bitta joyda tiqilib qoldingizmi deyman. Shunda hamma ishingizni tashlang-da, keting o'tib-o'tga deyman. Keting, qayerga borasiz, bilmadim, Maldivga borasiz, boshqaga borasiz. Shu charchab ketguningizcha dam oling. Вот прям charchaysiz-ku, dam olishdan charchaganmisiz hech? Yo, charchaganman. Da, o'shanaqagacha zerikib qolasiz. O'sha zerikib ketishingiz kerak-da juda ham. Tushundingizmi? Undan keyin o'sha joyda turib, siz уже biznesingizga, hayotingizga chetdan qarashni boshlaysiz. Ha. Вот. Mana mashina narsa yordam beradi. Уже sizda уже prioritet paydo bo'lishi boshlaydi. Menga realni kerak, menga realni kerak emas. Вот. Shunaqa qilib depressiyadan chiqiladi o'zi asosan. Keyin yana ikkinchi yo'li bor. Ikkinchi yo'li agar o'tbotga chiqa olmaydigan bo'lsangiz, просто ertalab turasiz. Mana shu o'lgunicha yugurasiz. Просто fiziki yugurasiz. Mana shuna qilib turaman. Da. Yugurasiz, yugurasiz, yugurasiz. Shunaqa bo'lish kerakki, yiqilib tushishingiz kerak. Misol, buni bir 10 kun davomida qilishingiz kerak. Bir 10 kundan keyin men sizga kafolat berib aytaman, uje depressiyani 90% bo'lmaydi. Faqat buni qilish kerak-da. Yotib qorong'i xonada ana yostiqni qattiq quchoqlab yotgandan foyda yo'q. Umuman depressiya yechilmaydi. Ish ham yurmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Вот. И yana bitta anaqasi bor. Maqsad nima bo'ldi? Maqsad energiyani ko'paytirishdi. И yana bitta anaqasi bor. Kim depressiya holatiga tushayotgan bo'lsa, vazningizga qarab ko'rishingiz kerak, vesga. Agar ves keragidan ancha ko'p bo'lsa, bu avtomatikki siz xolasiz, xolamasiz depressiya bo'lib keladi. Nima qilish kerak degan bo'lsangiz, ozing, 20 kg. Zana o'z belada shu muammo bor-a? Juda muammo. Biznesmenlarda ham. Juda muammo. Katta qora. Ishoning, mana shu bir 80% da bemalol deb aytsam bo'ladi. Sizning ishingiz ustida? Juda ishlayman. Ishlaganda men 9.5 kilo tashadim.
iman tez semiraman ham tez ozamasam ozamanam da. O'shaning uchun bilasizmi nima deydi? Buni o'ylab ko'rish kerak. Men hammaga aytaman, ozing, charchaguncha dam oling, ertalab borgan joyingizda ham damda ham bir yuguring deyman. Вот eng asosiy qilish kerak bo'lgan narsa. Odamda energiya ko'paydimi? U energiyani qayerdir ishlatish kerak-ku. Ishlatsin, biznesiga ishlatsin, boshqa narsaga ishlatsin. Siz mana shu Istanbulga ko'chib kelgan sababi Toshkentda qandaydir depressiyaga uchrab qolganmisiz, o'sha qandaydir patolog? Yo'q, men depressiyaga uchraganim u Malayziyaga ketishimda bo'lgan. Nimaga? Yoqmaganda, ish yoqmaganda. 10 yil oldin Nazarbayev ham ishlagan yerdan keyin. Da, da. Bitta ish qilib joyini tegganmiz. Hayot. Yetishdi, men o'ylagan narsani hammasiga erishib bo'ldim-da. Hayotda o'zgarish. Da. Realni o'zgarish xohladim, bordim, realni o'zgardim. Вот. Shuning uchun o'zimda bo'lgan narsani bemalol boshqalarga ham anaq qilaman-da, ilinaman. Ixtiyor aka, o'zbekistonlik biznesmenlar bilan ko'p gaplashasiz, tadbirkorlar bilan, katta-kattalar bilan. Har bir xalqi o'zining qandir minuslari bor. O'zbek biznesmenlarining nima minuslari bor? Qaysi minuslarni to'g'rilashsa, undan ham zo'rroq bo'lishadi. Xo'p, eng katta minusi bu mentalni kambag'alligi. Ya'ni pul ko'p bo'lishi mumkin, lekin boshda kambag'aldi. Tushunasizmi? Men aytamanda, misol uchun siz nech pul o'zingizga ishlatasiz deyman-da. Hech bo'lmaganda o'sha topayotgan pulini 10%iga o'zi maza qilib dam olmasa, ну, в принципе, nima qiladi ishlab deyman. Bir kerakmi ishlatmasangiz? Kelishadi Turkiyaga yoki bir boshqa davlatda ko'rishib qolamiz. Juda bir uncha emas, nima deydi, joylarda yashashadi. Misol, arzonroq narsa qidiradi. Juda boy. Men endi ularni hamma narsasi men qo'limda bo'lgan uchun men aniq bilaman-da nech pul topishini. Tushunasizmi? Shuning uchun men aytaman, nimaga siz o'zingizdan yeysiz deyman. Misol uchun qarang, samolyotda tasavvur qiling. Avariya holatida nima qiling deydi? Ana maska tushgan paytda birinchi kimga taqing deydi? O'zingizga. Ha, o'zingizga. Почему? Chunki siz agar o'zingizni qutqara olmasangiz, birovni qanday qanaqa qutqarasiz? Men aytaman, siz zo'r yashashingiz kerak deyman. Nimaga? Chunki sizni bo'yningizda oilangiz turibdi. Vataningiz turibdi, ota-onangiz turibdi, bilmadim. Hamma narsa biznesingiz turibdi sizni bo'yningizda. Shuning uchun birinchi bo'lib siz yaxshi bo'lishingiz kerak. То есть o'zingizni yaxshi his qilishingiz kerak. Agar unaqa bo'lmayaptimi, ну, nima keragi bor bu unaqa ishlab deyman-da, lutchi ishlamang deyman. Muxtor Ali Ibrahimovdan Kaliningradda intervyu olganimizda, ular ham multimillionerlar, eng katta zavod, mebel chiqarish bo'yicha Rossiyada Putinga mebel qiladilar, boshqa prezidentlarga. Aytganlar, meni odam italyan chiqgan deydi. Men oldim o'sha oddiy kiyinardim, oddiy otellarda qolardim. U menga aytgan, menga qarasan, agar o'zing Mercedes haydamasang, yaxshi otellarda qolmasang, yaxshi kiyinmasang, sen bilan italyanchilik ishlamaydi, sababi sen o'zingga pul ayasan, значит, birovga ham pul ayasan. To'ppa-to'g'ri. Mana shu fikrga men million foiz qo'shilaman. U miyamda qolib ketgan. Bu rostdan ham shunaqa. O'zingizni yaxshi ko'rishni o'rganmadingizmi? Biling siz. Yaxshi ko'ramaysan. Yo'q, ne to, что, misol uchun, men bittada ko'raman-da tadbirkor. Omda ko'raman-da, aytaman. Bu o'zini yaxshi ko'radigan odammi yoki yo'q? O'zini yaxshi ko'rmaydimi? Bu prinsipi men bu odam bilan ishlagim ham kelmaydi. Yo'q, ya'ni o'zini yaxshi ko'rgan odammi, boshqalar ham yaxshi ko'radi. Odam qilishadi. Bu bor gap bu. Shuning uchun bormas kamchilik, bu juda ham qattiq narsa. Lekin uzr, bitta yana katta biznesmen, o'zbek biznesmen, men aytib o'ta olmayman. Ismini u ham aytgan, mana qanday deyapti, pul kelishi boshlaydi-yu katta deyapti. Agar uni ishlatmasang, misol uchun oldim oddiy Hyundai deyardim, keyin Mercedes oldim, keyin Maybach oldim, vodiytel bilan deyapti. Har doim hayotimni ani uravnini o'zbek tilida nima bo'ladi? Darajasini? Darajasini ko'tarib boraman. Ko'targanim yarasha boshida qiyin bo'ladi, mana misol uchun vodiytel olaman, qimmat pul o'tib ketyapti, lekin bir yil o'tadi, bu menga уже oddiy hol bo'lib qoladi. Eman dal shu ko'tarib. Menda bitta zo'r keys bor-da bunga. Men boya aytib berdim-ku, birinchi Captiva olgan paytimda 2008-yil, o'yling, u payt Captiva degan 2010-yil ekan, 2009-yil, 2010-yil birinchi olayotgan paytimda hamma menga aytganda, buni xarajatin san bu qiyin bu degan. San tin bo'li yosh bo'lasan, qanaqa Captiva deyilgan, daje men odam ham aytganlar shunaqa deb. Necha yosh bo'lgansiz? Necha yosh bo'laman? Bir 23mi, bir blizitsenlarda. Ishonasizmi, bir haftadan keyin men уже o'rgandim bunga. Men boshida rostdan o'tirsam gabarit katta, biz unaqa narsa boshimizga sig'magan, xarajati tam boshqa narsa. Bir haftadan keyin men o'rgangan bo'lsam, bir oydan keyin bu normalniy расход bo'lib qolgandi, то есть. Bo'ldi, уже bunga o'rganib ketasiz. Tushunasizmi? Da. Mana ham xuddi shunaqa Spark, Malibu, keyin Mercedes. Ha, Mercedes уже oddiy narsa уже. Oddiy narsa bo'lib qoladi bu narsani hammasi. Bu yerda опять же, да, qiziqi yo'q, undan ko'p pul ishlash kerak, потому что menga komfortno. Yo'q, hayotim darajasini ko'tarishim kerak. Yo'q, degradatsiya urush ketadi bu yo'g'iga.
Adam любой нәрсәдә битте стандартын күтәреп йөрүш керек иде. Стандартын күтәреп йөрүш дигәне бу аны просто кылышым керек дип эмас. Просто шарт. Буны кылышым шарт дип караш керек. Мисал өчен нима кылган булар дисез, агар хәзер 10 та балагыз булганда ташлап коймыйсыз ку? Булар бакасы. Бу по-любому бакасы. У дигәне кәмбагал адам юк, жуда һәм таңлыклы Өзбекстанда бизнесмен бар, мультимиллионер, 15 та фарзанды бар, 15 та. Тохтамыйды ошо үчүн, просто. Ушан үчүн айтмакчымын, ошо 10 та баланы тапыш үчүн, 10 та баланы бакыш үчүн сиз һәммә нәрсә кыласыз, ди. Түшүнөсүңбү? Ошо битте нәрсә сизге шартлы рәвешкә өтмәгәнчәчә, принцип һеч нәрсә үзгәрмейди хаятта. Do'stlar, men tavsiya etaman, mana shu aytgan narsalarni quloqqa qo'yib, haqiqatan ishlatinglar. Men o'zimdan ham o'tganman, bor gap. Ну, bizani kamchiligimiz bor. Mana men oldin o'zimga mana shunaqa ayirdim, sog'luvga, boshqa baloga. Bir xil millionerlarni ko'raman-da, o'zbek millionerlarini. Puli tiqilib yotibdi. Rosa kasalvon, qandir oddiy kimdi, arzon lavashlarni yeb yuradi, organizmni undan battar o'ldirib. A u pulni ishlatmasangiz, nima kerak bor uni ishlab? Balki kerak emas turam, balki shuni sog'lig'ini ishlatish shu narsaga. Qichor aka, eslatib o'tganimdek, mana hop qiziq ma'lumot bo'ldi. Qando to'g'ri maqsadlarni odam o'z ustida qo'yish kerak. Rivojlanish uchun qanaqa to'g'ri men tavsiya berayim. Maqsad juda ham kuchli narsa. Mana men yoshlikdan maqsad qo'yib boshlaganimdan keyin sal o'sishni boshladim. Bo'lmasa tushuncha yo'q edi haqqa. 25 yoshda hamma qo'ygan maqsadlarim yo'q bo'lgandan keyin vashay hayot qiziqmas bo'lib qoldi. Depressiyada bo'lganman 1 yil. Shuning uchun nima tavsiya berasiz? Qanday to'g'ri maqsadlarni qo'yish kerak? Birinchi qilishingiz kerak bo'lgan narsa maqsad qo'yishda. O'sha umringiz oxirigacha bo'lgan maqsadlarni birinchi qo'yib oling. Чтобы oldingizdagi 1 yilda qo'yish uchun. То есть, misol uchun yoshingiz 30 da bo'lsa, deylik ana 80 yoshgacha yoki 100 yoshgacha yashamoqchi bo'lsangiz, misol Xudodan-ku endi hammasi. O'shangacha bo'lgan hamma maqsadingizni yozib chiqing. Mana men mana shu dunyoda misoli qaysi maqsadlarga erishsam, vot realni men o'zimdan xursand bo'lgan bo'lardim, deysiz-da? Hamma maqsadlaringizni yozib oling. Keyin ularni har birini misol uchun har 10 yillikka yoki 5 yillikka bo'lib chiqing. O'shanda sizda butun kartinka paydo bo'ladi. Ana. Bitta biznesmen menga aytgan, o'sha maqsadli hayotdan hayot 80 yosh bo'lsa, 80 yoshingizdan ham o'tib ketish kerak. Yetolmaslik bo'lsa, yetolmasangiz, o'shanda ko'z o'chib qolmaydi. Qarang, o'shani qo'yib chiqasiz. O'shanda sizda butun hayotingizni taxminiy ko'rish bo'ladi. Bu dalniy bilan blizniyga o'xshaydi-da. Ko'p odamlar blizniy bilan yashaydi. Shuning uchun ham qaysidir o'sha blizniyni chirog'i qatgacha yetsa, o'sha yerda baxtsiz bo'lishni boshlaydi. Shuning uchun dalniyni bilishingiz kerak. Keyin undan keyin har 10 yil, har 5 yilga bo'lib chiqqaningizdan keyin siz realni o'tirib o'ylashingiz kerak bo'ladi. Menga rostdan ham shu maqsadlar kerakmi yoki men o'zim aldayapmanmi deb. Agar realni sizga o't bersa, как бы energiya beradigan bo'lsa, bo'ldi, значит, u maqsadlar sizga kerak. Qolgani oddiy reja, qadamba qadam harakat. Bo'ldi, shu. Qadamba qadam. Do'stlar, qadamba qadam. Do'stlar, tanlov ixtiyor aka. Har bitta loyihamiz mehmoni traditsiya bo'yicha biz tanlov e'lon qilamiz. Bizdan savol, sizdan sovg'alar. 3 ta o'rin nima sovg'a taklif eta olasiz? Pulli. Pulli? Pul beramiz. Pul eng zo'r motivatsiya, do'stlar. Eslatib o'taman, tanlovlar shunchaki ermay, o'shaning uchun ishtirok etinglar, yutmasanglar xafa bo'lmanglar, do'stlar. Nima? 3 ta sovrin qilaylik. Birinchi o'rin bormi? Ha. Birinchi o'ringa 1000 dollar. 1000 dollar. 500-250. 500-250. İkinci oranı 500 dolar, üçüncü oranı 250 dolar. Cüdeyem zor, çor aki. Bizden savol. Dostlar, bu loyihani tagida, YouTube'da, komentariyada izoh qilib qoldirish kerak. Sizlarga savol. Ana ixtiyor akani qadam ba qadam kitoblarini ko'rdim, hamta rasmlari chiqadi. Keyingi kitoblarini nomi nima bo'ladi? Shuni izohda yozib qoldiringlar. Eng qiziq, kulgili, pozitiv qoldirgan komentariyani ixtiyor aka 3 tasini tanladilar va ularga sovg'alarni beradilar. Bu video taxminan 1 oydan keyin chiqqandan keyin. Biz ham albatta YouTube'imda, Instagram'imda etib chiqaman kim yutganini. Kelishdingmi ixtiyor aka? Sizdan so'nggi so'z bizani obunachilarga, mashin Istanbulga kelmoqchi bo'lgan odamlarga, hayotda bu narsa erishmoqchi bo'lgan odamlarga nima degan bo'lasiz? Har doim o'zingizni ustingizda ishlang. Eng muhimi siz qilayotgan ishingizda eng zo'ri bo'lishingiz kerak. Gap tamam. Bu işlerde sizge omad tilayman.
Şu? 18 yaşı ihtiyar geçin. O yüzü size işleyin, buldu. Tamam mı? Tamam. Tamam. Böyle tamam dostlar hani. Türkiye, İstanbul. Çorak ki, rosa kıynadım sizi. Lekin kutu ogeniş için rahmet. Salam pozitif hamazga cevap bergeniş için rahmet. İhtiyarı ki gittim. İhtiyarı ki, ben info biznesine iş olmayayım dedim. Lekin sizge sorularını kattım beremem. Ulettiler, Cohanger, bez problem. Hala gen sorularını ber, cevap beremem dedi. Benimki hamazga cevap verdiler. Lekin bu soruları cevap vermeyen bu sıra elbette komentarda izah kaldırıyla. Şuna gepli dostu, Uzbekistanlı biznesmenli Türkiye, YouTube'da konuşkunca. Hayır. Do'stlar, mana millionlab turistlar keladigan joyga keldik. Ixtiyor aka bilan intervyumiz tugadi, lekin keyin ozgina sanga shu Turkiyani, Istanbulni ko'rsatdinglar. Va qaytib keldik. Hozir biz Fatih'damız, orkamızda Ayas Safiye, oldumuzda Sultan Ahmet. Az bize içkere ikramız. En tanıklı maçlardan biri şu an Ayas Safiye. Ayas Safiye, yakında maçlı bugün Sultan Ahmet'ten hamma bilad. Çünkü hamma turistik yerler. Hamma kegenemizi, köpçülük. Bizden Uzbeylerimizden köpçülük. Albatta, lakin ben sizi içkere kapkıramam mahallegi. Ota zor kahve bor, kofi bor, abizet niçemiz, kuda kalası. Çoğra ki bitti, mamla ki narsa, ismen şüphe sorayım andım. Uzbeyle, neçimin de Uzbeyeşi dost, Turkiye'de işliydi? Ben bir konsülstvadan sonra geldim 500 bin tedbir etmişken. Toys legal niye şeydi? Afiçal. Afiçalınız. Yani şu için niye afiçal niye borç mu konu? Borç mu konu? Da. O yüzden kolizdeyim. Ben Özbekistanlı adamla işlerken. Ha. Aileli küçük ne de az bıttı. 250 dolar. Lakin bizde ona kalmaz. 300 dolar. Ya sizde ona kalmaz. Çünkü ne mettiz? Yaklaşık bir şey şadıp sadrulayınlarım. No. Ne madde ona kadar küçük ne aileli bizden Özbeklerimiz bıttı gelişede. On son masuk hayat bıttı. Ha, bıttı. Birinci sebebi, ben uzun meştikendim. Ben köpçülüğüden sorayım ben de. Afiçant misal için Uzbek bulsa. Ne bakıyorsan bıttı diyeyim ben de. Sen ne Toshkentga barıp işlemişsin diyeyim ben. Şuna katılsam yeterdi ki. Biz organı koyduğumuz birinciden. İkinciden bıttı pul yakşı yığıladı deyişedi. No, sal mantıksız rap, lakin. Bıttı. O şey pul yakşı yığıladı? Uzun, yığıladı, prosto. Kan da yığıladı? Yani, Uzbekistan'da köpçülüğü koyuyorum ben deydi. Sal logikaya doğru kemiydi. Uzun aslında değil. Lakin ben barbar nima deydi? Xohlardim bularni zo'r pul topishini yaxshi joylarda ishlashini xohlardim. Nima qilish kerak bizani o'zbeklarimiz shu Rossiyada ko'chani supurmasin, bu yerda qiyin ishlamasin, o'qish kerak edi. O'qish kerak prosta. Vot, nimadadir spets bo'lish kerak. Obязательно. Da. Faqat o'qish. Muammoni yechimi bu ta'lim olish kerak prosta bo'ldi. A, ta'lim olsa, men 100% uveringman, ular zo'r mutaxassis bo'lsa, lichna men o'zim ishga olaman. Hech nima o'zim ishga olaman. Misol oddiy misol aytaymi? Zo'r marketolog yoki zo'r youtuber topib bering menga. Men zo'r oylik beraman. Ha, işte mana Instagramlari yozinglar do'stlar. Ko'proq o'zbeklarimiz muvaffaqiyatga erishsin, boyroq bo'lsin. Biz o'sha tarafidamiz, shuning uchun harakat qilyapmiz biz. Yuring endi aylanib chiqamiz. Do'stlar, tanlov natijalari qisqa va londa. Qani ketdi. Birinchisi Behzod Jalilov, O'zbekistonning eng yosh rektori. Ular Muxlisa Davlatova nomli tomoshabinimizning izohlarini tanladilar va Muxlisa Davlatovani tabriklab qolamiz. Ularga Behzod Jalilov tomonidan super kontrakt to'lab berilnadi. Keyingisi Xurshid To'rayev. Xurshid To'rayev iPhone bilan 10 ta joy 300 mingdan o'ynagan edilar. Birinchi o'rin o'sha iPhone Husniddin Botirov ketadi, sababi ularni Xurshid To'rayev tanladilar. Mana mana shu screenda ko'rsanglar bo'ladi. Ikkinchi o'rin esa Atabayev Qadamboy ismli bizani tomoshabinimiz ketadi. Ular nogiron ekanlar va ularga shu aravacha kerak ekan 1200 dollarlik. Xurshidga men bilan so'radilar Jahongir, shu 10 ta odamga 300 mingdan berganim yaxshimi yo'mi shu nogiron odamga yordam berib savob ish qilganimiz yaxshimi dedilar. Men albatta savob ish qilganimiz yaxshi dedim.
Sizlar nima deb o'ylaysizlar? O'z fikringizni video oxirida izoh qilib qoldiringlar. Menimcha juda ham chiroyli ish bo'ldi. Keyingisi Dilshod Mayvay Azimov. Ularda 3 ta joyida, birinchi o'rin 1000 dollar, ikkinchi o'rin 500 dollar, uchinchi o'rin 500 dollar. Birinchi o'ringa ular Madridista Nikli tomoshabinimizdan tanladilar. Mana bitta niklarni ko'rsanglar bo'ladi kommentariyalar bilan. Ularga 1000 dollar ketadi va ikkinchi, uchinchi o'rin Firdaus Abdulloyev, Saidjon Ibagimov ketadi. Ularga 500 dollardan Dilshod Azimov tomonidan yuboriladi. Nima deyolayman? Yutgan insonlarni tabriklab qolaman. Mani Instagram profilimda mani yordamchi raqami ko'rsatilgan va shu raqamdan svyazga chiqib, pasportingiz bilan YouTube akkauntingizni tasdiqlab, bizning loyihamiz mehmonlaridan sovg'alarni olib ketinglar. Yutmagan insonlarga esa tomoshabinlarimizga nima deyolayman? Siqilmanglar, hali loyihalarimiz ko'p bo'ladi, tanlovlar ko'p bo'ladi va eng kerakligi bu tanlovlar emas. Bize beradigan yani şu motivatsiya ve qanaqadir fikir hayotingizni o'zgartirish uchun yaxshi tomonga. O'shaning uchun charchamanglar, sizlar bilan YouTube'da ko'rishguncha do'stlar.